ona ginim sindey yakın dost yok iken. Xonanda Dildora Niyozova 1978-yilning 14-sentyabr kuni Toshkent shahrida tavallud topgan. Bolaligidan kam gap, odamovi bo'lgan qizning kun kelib mashhur xonanda bo'lishiga hech kim ishonmagandi. Ammo u bolalik chog'laridanoq san'atga mehr qo'yib, Yulduz Usmonova, Nasiba Abdullayeva kabi ustoz san'atkorlarning qo'shiqlarini yashirin ijro etardi. Huzuringizda san'atimizda ulkan parvozlar qilaman deb va'dalar berib kelayotgan singlimizni taklif qilmoqchiman. Olqishlaringizdan emang. Dildora Niyozova. Endi meni boshqalar deyishim yo'q. Meni sendan boshqa hech tanishim yo'q. Yurtayitlar kuylardi xofim. Soz jonani yaritsa karam. Baxshi dardim xoliga shuki. Xonanda san'atga aloqasi bo'lmagan inson Latif Yunusov bilan oila qurgan. Ayni kunda ularning Javohir va Muslimaxon ismli farzandlari bor. Bu yil Dildora Niyozovaning san'at olamiga kirib kelganiga 22 yil to'ladi. Assalomu alaykum Dildora opa. Assalomu alaykum. Bugungi suhbatga rozilik berganingiz uchun, xonadoningizga taklif qilganingiz uchun avvalambor sizga o'zimiz va Daryoning ashaddiy muxlislari nomidan minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat kattakon. Xayrlikka bo'lsin, nima bo'lsa ham deyman. Ilohim. Hamma-hamaga assalomu alaykum deyman. Juda ham sizning tashrifingizdan benihoya xursandman. Chunki meni ham dilimda aytadigan gaplarim bor dedi-yu. Inshaalloh bugungi suhbatimiz bir tinglovchilarimiz uchun, muxlislarimiz uchun xayrli bo'ladi degan umiddamiz. O'zlari uchun bir yaxshi fikrlar olishadi, yaxshi xulosalar olishadi. Xudo xolasi, degan niyatdamiz. Dildora opa, keyingi paytlarda ketma-ket chiqarilgan video murojaatlar YouTube'da ham, Instagram va Telegram tarmoqlarida trendga aylandi desek bo'ladi. Agarda bu savoldan suhbatni boshlamasak, muxlislar ranjisi aniq. Chunki ko'pchilik qiynamatgan savol deydi. Jumboqli bo'lib turgan va haligacha ochiq aytilmagan, nima deydi, sir saqlanayotgan mavzu. Keling, ana shu haqida ozgina to'xtalib o'tsangiz. Endi o'zingiz bilasiz, umuman mana hayotimda unaqa piarlar hayotimda bo'lmagan narsalar. Endi yoshim boshqa bo'lib, ozgina boshqa oilaviy, hammani oilasida men har doim aytganman, shu primo efirlar ham qildim. Har bitta oilada o'ziga yarasha bir kunlari, sinovli kunlari bo'ladi. Bilasiz, Nargiza, hamma xonadonda bor, faqat bizni taniqli insonlar bo'lganimiz uchungina bu keng tarqalib ketib qoladi. Qani urushmagan er-xotin bormi? Har doim aytaman, ayollarga aytamanki, qaysi biringiz urushmagansiz eringiz bilan deyman. Urushmasa ham qiziqmas hayot. Urushmasa ham balki qiziqmas-da hayot-da. Lekin mana shu o'rganimdan keyin haqiqatda ham turmush o'rtog'im haqiqatda rashkchi bo'lib, bilmadim endi sag'al gapim ham qattuvano bo'ladigan bo'lib, nima desam bo'ladi, asabiy bo'lib qoldi xo'jayinim. Endi jahlda aql ketadi insonda. Endi biz ayollar, keyin siz menga aytdingiz, ayollar haqida mavzu bo'ladingiz. Biz ayollar baribir og'irroq bo'lmasa, sen buni qilding, men buni qilaman desa, hayot ostin so'ng ketib qoladi-da baribir. O'shancha ayollar hamisha men aytaman, ko'p oilani, mana shu oila bo'lishi juda oson emas, juda ham qiyin. Ko'proq mana shunga amin bo'ldim hayotimda, ayol kishining qo'lida bo'lar ekan. Chunki erkak o'z nomi bilan erkak deb qo'yibdi-da. Erkaklar jahl chiqqanda bilasiz, o'zligidan chiqib ketib qoladi. Lekin biz ayollar nima bo'lishdan qat'iy nazar, vaziyatni chiroyli yumshatishga, vaziyatni qo'lga olishga, oilani yana shu chiroyli bo'lishiga sababchi men ko'proq ayollar deb o'ylayman. Avvalo yaratgan Alloh hech bir xonadonga dars ketmasin. Har bitta xonadon tinch bo'lsin. Chunki men o'zim har doim yoshligimdan aytardim-da, oila tinch bo'lsa, men o'zim yoshligimdan qo'shiqlarim ham shu hayotiy mavzular, turmush o'rtoqlar, inson nima desam bo'ladi, oilani qadrlab, insonlar baxtli bo'lishini tarafdori bo'lganman. Yoshligimdan shunaqa mavzularni ko'p men yoritganman-da. Yori borga yor bo'la olmasan, keyin yo'llarda adashmagan o'sha ilk qo'shiqlarim ham kimnidir bu yo'llar. Hamisha shu o'zimni qo'shiqlarimdan o'zim fikr olib, o'zimni qo'lga olishga harakat qilaman-da. O'shaning uchun aytaman,
Yo'q, alhamdulillah barba hammasi og'ir bo'lganim uchunmi? Agar men ham balki talashganimda xosanatda yurmagan bo'lardim. Uyda jimgina o'tirgan bo'lardim, deydi-yu. Vaziyat butunlay izdan chiqib ketardi. Vaziyat boshqacha tus olgan bo'lardi. Alhamdulillah Alloh hamma ayollarga sabr bersin. Biz ayollar o'z nomimiz bilan ayolimiz baribir kim bo'lishimizdan qat'iy nazarda. Men shukr qilaman, turmush o'rtog'im ruxsat berib orada ancha shumovchilik bo'lib qoldi. Undan keyin o'zim ham intervyu berdim, mashaqa bo'lib qoldi deb. Shu men bilmadim. Bu narsalar mavzular yopilib, men san'atdaman, lekin eng achinarlisi odamlarni bar, men negativ kommentariyalar hech qachon o'qimaganman o'zimni kommentariyalarimda. Lekin o'qib, to'g'risi yuragim siqildi. O'shanchun ham mayli shu suhbatni beraman, o'zi juda ham ko'raman, gapirib suhbat berishi ko'p. Anu qilishi, gapga yo'g'roq mansam bo'ladi, xato gapirishdan qo'rqaman to'g'risi. Lekin shu narsalarga oydinlik kiritish uchun odamlar yomon kommentariy yozmasliklar, men haqimda yomon fikrga borishlarini xohlamasdim. Bu hayotda biz yashar ekanmiz, mana shu oilada biz qanaqa oilamizga yoqsak, turmush o'rtog'imizga biz qanaqa yoqsak, o'shunaqa bo'lib yashashga ayollar harakat qilishimiz kerak. To'g'risi-da, hali aytishadi-yu, er rozi, erkakni rozi qilish kerak deyiladi islomda ham. O'zi umuman faqat islomda emas. Bu hozirgi hayotimizda ham ayol og'irroq bo'lsa, hayot chiroyli davom etadi, bolalar baxtli bo'ladi. De? Xohlagan ishingizni ham qilasiz. Siz yaxshi bo'lib, xop desangiz, hammasi joyigacha. Xop degin deydi-yu, hali yosh kattalar aytadi-yu, sen xop desang hammasi yaxshi bo'ladi deydi-yu. Xop bo'ladi desa hammasi yaxshi bo'lar ekan. Men shu hayotimda shunga amin bo'ldim. Qancha talashsak, qanchalik o'zimiz men ustunman, men san'atkorman, men bunaqaman desak, hayot bo'lmaydi. Biz ayolligimizni kim bo'lishdan qat'iy, erimiz shohmi, boymi, qanaqa ustami, kim bo'lmasin, mana xo'jayinim usta bola, oddigina mehnatkash bola. Lekin men Dildora Niyozi bo'lishimga qaramasdan, sen uyda ayolmisan, ayolligingni qilgin deydi. Bo'ldi. Gap qaytar, menga xo'pdi, hammasi yaxshi bo'ladi. Endi ayolmizdi, til o'rgur suyagi yo'q. Goh paytda bilmay xato gapirib qo'yamiz. Ustoligimiz nimaga ekan degan savol qiynab qoladi biz ayollarni. Voy nimaga? Men haqman-ku. Har bir inson o'zini haqligini qidiradi hayotda. Lekin shunaqa paytlar bo'ladiki, haq bo'lsangiz ham, haq bo'lsangiz ham og'irroq bo'lib ichingizga yutsangizgina Alloh tomonida bo'ladi. Men nazarimda bu meni fikrim, meni bu hayotimdagi nima desam bo'ladi? Tajribalar. Tajribalarim desam bo'ladi. Dildor opa aynan o'sha negativ fikrlarni men ham o'qib ko'rdim. O'qiganimda Dildor opa katta pul topishga o'rganib qolganlar, qolishdan qo'rqdilar. Mana shunaqa gaplar juda ham ko'p edi, chunki u odamlar qaysi oilada qanaqa muhit ekanligini, qanaqa sharoit ekanligini bilmaydi-da, har xil gap qilishadi. Men hatto bir ikkita ayollarga dilim og'rib ham, men hech qachon hech bir inson menga shu yoshligimdan tosh otsa ham, qalbim og'ritsa ham, shunaqa kechirimli ayolman, tez kechirib ketaman. O'shaning uchun ham hayotda nima deydi? Og'ir karvon o'rtada ketaverasiz, shunaqa bo'lsa kerak deyman-da. O'zimga ham og'ir bo'ldi. Pulni yaxshi ko'rasiz-ku, siz san'atdan keta olmaysiz. Rizqi Alloh beradi. O'zi shunaqa payt keladi, odamlar yo'qlamay ham qo'yadi. Kerak emasam bo'lib qolasiz-da. O'shanda o'zi shunday ham o'zingiz Alloh shunaqa qalbingizga solib qo'yadi, sekin o'yindan chiqib ketib qolasiz. Demakki, xalqqa kerakman, o'zi o'ylayman deb aytaman deb nima bir yomon ish qilyapman? Birovning haqqiga xiyonat qilyapmanmi? Mani xalq onam uchun desa, masalan, yaxshi kuniga niyat qilib chaqirsa, bizga kichkina pulga bormaymiz. To'g'ri tan olib aytish kerak. Bizga shu pulimizni berib oboryaptimi? Demakki, biz xalqqa kerakmiz. Men aytaman-da, men sizlarga men to'yingizga oborib yedimayman. Men rizqimni Allohdan so'rayman. Alloh rizqimni halol qilib ber. Har doimgi niyatim xayrli umr, halol rizq deyman. Bundan buyog'i Alloh bilguchi zotda. Bu bermasa Alloh siz borib majburlab hech narsa qila olmaysiz, hech kimni. Lekin etilgan joyga bor, etilmagan joyga borma deyiladi. Mani ham taqdirimda balki bordir, qanchadir muddat san'at. Men bu san'atga osonlikcha kirmaganman-da. Qancha-qancha mehnatlar bilan, qancha-qancha urilish bilan, qancha-qancha nima desam bo'ladi, qiyinchiliklar bilan bu darajaga kelganmiz. Osonlikcha osmondan tushmagan deb bizga. O'shanchi men odamlarga aytardim, pulni hamma yaxshi ko'radi. Pulni yaxshi ko'rmagan inson yo'q. Hamma yaxshi ko'radi. Lekin o'sha rizqni ham Alloh beradi. San'atkor bo'lish xohlaganlar son mingta. Men insonlar yaxshi kuniga yetarmikan? Degan insonlar, san'atkorlar oz chiqib o'tgan yoshlarimiz juda ham ko'p. Nima uchun meni insonlar yo'qlab tursa-ku, men mana shu ro'molim bilan meni chaqirishyapti. Men to'g'risini aytaman, hech narsa qilmayman. Faqat shu ro'mol, mana bitta shu ro'mol
shu ko'rinishimda boraman. Boshqa men o'ylaymanki, o'zimni agar bozorga solib, manaqa bo'lish kerak, nimalardir qilib yo'q. Men san'atimni juda ham yaxshi ko'raman. Osha negativ yozganlarga aytaman, ularni ham yaxshi ko'raman. Inson aytaman-ku, hamisha gapirayotganda har birta inson xohlardimki, bir ikkita anaqamda aytdim-da, shu men gapirayotganingizda, men haqimda fikr qilayotganingizda o'ylaylarki, shu ayollar ham boshdan nimadir o'tgandir. O'sha narsa meni ham boshimga tushib qolsa-chi? Deb o'ylaylar. Keyin men san'at qilayotgan ekanman, yana bir tomonni o'ylaylarki, inson bitta ko'rganimizda shuni ko'rishga qarab baho berib qo'yamiz. Biz eng katta xatoimiz shu. Goh payta shunaqa insonlar bordi, ko'rsangiz, voy deb qochasiz. Lekin uni qilgan amallarini essiz, yoqa ushlab qolasiz. Bor shunaqa insonlarda, lekin biz hammasini achot berib, hammasini gapirishimiz xato. Men aytaman, odamlarga aytaman deb, shunaqa fikrlilarki, shu insonni ham, yomon insonni ham qaysir yaxshi tomoni bordir. Qaysir qotgan yaxshi savob amallari bor, biz qattan bilamiz degan fikrni ham o'ylaylar. Ha, bu bunaqa ekan, bizga zo'rdi, biz o'zbek xalqi shartta xulosa chiqaramiz. Ko'rmasdan, tegib yetmasdan turib, ha, bu bunaqa edi, bunaqa, o'zi mashaqa edi, mashaqa bo'lgan deydi. Ha, bu sinov kelgandir, bu bunaqa inson emas-ku, nafaqat men haqimda. Umuman, insonlar bir-birimiz haqimizda hamisha yaxshi gumonda bo'laylik. To'g'risida, bu san'atni ham Alloh olib qo'ysa, olsa, bo'ldi, hech kim kerak emas siz. To'g'risida, demak, chaqirilmoqmizmi? Boramiz. Bir xizmatga borganimda bir onaxon keldilar deb. Siz xo'jayiningiz san'atga chiqarmayman dedilar-ku, siz qo'shiq aytyapsizmi dedilar. O'sha to'yxonada shu savolga javob berib chiqib ketdim. Qani ayollar bormi? Sizlarning hayotingizda urushmagan ayollar bormi? Biz ham ayollar kulib yorishdi. Ha, meni ham erim jahli chiqqanda gapiradi dedim. Mana ko'ynini olmadim, to'yga chiqaryapti. Mana ko'ynini olgan edim, xo'p degan edim, og'irroq bo'lgandim. Mana yana san'atim davom etyapman. Xudoga shukr. Endi aytamanku, og'irroq bo'lib sabr. Men hamisha Allohdan so'raymanda, agar menga shu oxiratim uchun, ikki dunyom uchun xayrsiz bo'lsa, mani undan nimadan uzoq qil. Shu inson hamisha yaxshi duo, yaxshi gumonda bo'lishimiz kerak. Agar biz yomon gumon qilaversak, yo'q, buni qilmayman, menga yo'q bo'ldi, men shunaqa qildim. Shunga amin bo'ldim, boshda haqiqatda men o'sha ro'mol kirgan paytim bilmadim. Qanaqadir bir katta bir kuch bilan kirib ketdim ro'molga. Haqiqat o'p aytaman, qo'shiq ham etmayman degandim. Men qo'shiq ham etmayman, hech narsa qilmayman. Lekin san'atdan ketdim demaganman, faqat salovatli Allohni ulug'ligidan qo'shiqlar aytaman deb etardim. Lekin yo'q, bizaning muhabbatimiz, Allohga bo'lgan muhabbatimiz bu qalbimizda. Ha deb uni isbotlashimiz kimlagadir shart emas ekan. Bu hayotda yashayapmizmi? Hayotiy qo'shiqlarimiz. Bu dunyoda muhabbat bilan, masalan, uyingizda yaxshi ko'rgan turmush o'rtog'ingiz sizni xushchaqchaq bo'lishingizni, sizni qanaqa bir ayol bo'lib ko'ynini ola olsangiz, shunaqa biz yashashimiz kerak. To'g'risida, faqat o'zimizni, yo'q, men mashqa yashash xohlamayman, menga shu hayot yoqadi desak, unda ko'p narsa yo'qotib qo'yamiz. Bu Allohga bo'lgan muhabbat qalbimizda, Alloh o'rtasida. Men aytaman-da, birovni haqqiga xiyonat qilma. O'g'irlik qilma, yolg'on gapirma, to'g'ri yasha, Allohdan to'g'ri yo'l so'ra. Undan uyog'ini yaratganini o'zi bilguchi. Deyman-da, o'shanchi yomon kommentariy yozgan insonlarga men juda ham yaxshi ko'raman, lekin bu men taqdir qismatim, bu qismatimizni Alloh belgilaydi. O'sha adashgan insonlar bo'ladi hayotida. Adashib qolgan qiyinchilik, o'shani ham taqdir qismatini Alloh yozgan. Bular taqdiri. Bizga o'sha yaxshi qismatimizga, mana shu darajalarga men san'atim orqasidan keldim. Buni ham Alloh berdi. Bermasa, son mingta, to'g'rimi qo'shiq aytayotganlar? Son mingta. Hamma qo'shiq aytadi. Lekin kimlardir shu bilan bir ikki bo'lganlar bor, hech narsaga erishmagan insonlar bor, nomi chiqmagan insonlar bor. Yo'qotganlar ham bor. Yo'qotganlar ham bor-da. Menga shunaqa telefon qilishadi. Umuman telefon ham qilishadi. Xizmatlarga, konsertlarga borganimda, bilasizmi, sizning haqqingizga kechayu kunduz duo qilaman. Nimaga meni haqqimga? Siz shunaqa qo'shiqlaringizni eshitdim, men hayotga qaytdim. Yoki men to'g'ri yo'lni topdim sizning qo'shiqlaringiz bilan. Demakki, balki, valloh Alloh biladi. Balki yo'lim xato emasdir. Yana biz bilmaymiz. Banda hamisha yaxshi yashagisi keladi. Biz bandalar ko'p narsa xohlaymiz, ko'p narsa. Lekin Alloh hammamizni yo'limizni to'g'ri qilsin, chiroyli hayot bersin. Banda adashuvchi deydi-da. O'shanchi yozishadi, men aytaman, barmi nima yozsanglar ham, nima desanglar ham, men seni yaxshi ko'raman. Lekin san'atimni ham yaxshi ko'raman, oilamni ham yaxshi ko'raman. Demakki, men shu san'atimda oilam bilan baxtlimanmi? Men haqqim bor yashashga.
Şu gapirayotgan insonlarning xatosi, gunohi yo'qmi deyman. O'zimga o'zim aytaman. Men chunki aytamanku, yomon kommentariyalar o'qimaganman. Hamisha insonlarda yaxshi kommentariy o'qiganman-da. Hamisha kommentariyam o'qiganimda hali xursand bo'lganman. Hozir bir-bir xafa bo'laman, keyin aytaman, endi mayli, shunaqasi ham bo'lish kerak ekan, bo'ldi. O'shaning uchun hamisha yaxshi gumonda bo'laylik bir-birimizga nisbatan deydi-ku. Dildor opa, ilgari bilishimcha Dildoraning yozuvi o'ta qaysar bo'lganlar. Shuni qilaman dedimmi? Qilishim kerak degan ahd bo'lgan. Endi kunlar kelib mana fikrlaringiz butunlay o'zgargan, hayotga bo'lgan qarashlaringiz o'zgargan. Hozir aytib o'tmas turmush o'rtog'im aytdilarmi, demak ularga rozi bo'lishimiz kerak ayollar deb juda chiroyli ayollarimizga maslahat berib o'tdingiz. Mana shu dunyo qarashini o'zgarishiga nima sabab bo'lar ekan? Yillarmi? Yillarim, oilaviy atrofingizdagi insonlarmi? Tarbiyam, bolalikda olgan tarbiyamchi insonga ta'sir qilar ekan baribirda. Biza balki oilamda shunaqa tarbiya olganmanmi? Mani otam juda ham qattiq, ota-onam juda ham qattiq qo'l bo'lishgan, umrlari uzoq bo'lsa, haligacha ham shunaqa qattiq qo'l insonlar. Yoshligimdan o'sha otam har doim aytardilar, "Sen haqingda biron bir yomon gap eshitsam, mendan yaxshilik kutmadirdilar." Juda ham biza qo'rqardik, hurmat qilardik. Otamni har bitta gaplari bizga o'qitib aytardi. O'sha tarbiya bo'lganmi bilmadim. O'sha yoshligimdan san'atda yurib, hamisha harakat qildim. To'g'ri bo'ling, ota-onam yuz yerga qarab qolmasa, hayotimni xato qilib qo'ymaydi degan narsa bilan yashadim-da. Endi yillar o'tib, to'g'ri qaysar bo'lganman. Shunda ham men qaysar bo'lganim bilan hamisha to'g'ri ayol bo'lishga harakat qilganman. Bari bilinardi, ali soddaligim bilingan. To'g'ri. Ajralib turardi san'atkorlar ichida. Ko'pchilik meni qo'polim bo'lsa ham aytaman, ko'p gap eshitardim. Do'dir dedi ishardi. Deb bir xafa bo'lardim. Lekin shu mashib balki shuncha men aytaman. Shunchidan menga Alloh shuncha narsa bergandir deyman. O'zim kutmagan. Meni juda ham ko'p Alloh qo'llagan. Men shuni sani ko'p his qilganman hayotimda. Mo'jiza dedi-yu. Mo'jizalarni men ko'p ko'rganman-da. O'shancha bo'lsa kerak, endi mana yillar o'tdi, ayol bo'ldi, yoshimiz ulg'ayibdi. O'zimiz onamiz, ona bo'lganingizdan keyin mana siz ham onasiz. Ona bo'lganingizdan keyin bolalaringiz ulg'aygan sari dunyo qarashsam o'zgarib borar ekan. Keyin ro'mol o'ragandan keyin bu ro'mol nafaqat bu boshimizdan, sochimizdan o'rab turar ekan. Haqiqiy o'ragan insonni qalbiga ham bu hijob ekan. Qalbimizga ham. Baribir xato qilamiz. Inson ko'chada yurganingizdan keyin, shu ko'chaga chiqib odamlarning ichiga kirganingizdan keyin, hayot ko'rganingizdan keyin o'zingiz bilib bilmagan holatda xatolar qilar ekansiz-da. Lekin mana shu ro'molingizni o'ragan ro'molingizga mundoq qaraysiz-da, "Ey, men boshimda ro'molim bor-ku. Men bu menga yarashmaydi. Bu menga to'g'ri kelmaydi." Keyin men bu islomda bunaqa ekan. Ko'p eshitdim, ma'ruzalar eshitamanmi? Yo'q, er rozi bo'lsa hayot chiroyli bo'ladi. Bu dunyoda ham, u dunyoda ham. O'z umuman bu dunyoyingizda ham er ustun bo'lgan xonadonda, ota ustun bo'lgan xonadonda barakot bo'ladi. Bolalar baxtli bo'ladi. Bolalar tarbiyali bo'ladi. Ota-onam deydi-da, masalan. O'shaning uchun ham bo'lsa kerak, meni bu hayot meni tarbiyaladi desam ham bo'ladi. Ota-onam avvalam bor, ota-onam tarbiyasi. Undan keyin meni hayotda o'z saviyalab qo'ydi deydi. Sinovlar, mayli alhamdulillah hammasi uchun. Bular hammasi meni o'ylaymanki, meni bu yaxshi hayotim uchun deydi. Hammasidan xursandman. Meni shu o'ragan ro'mol o'raganimdan keyin turmushimni, o'sha turmush o'rtoq qancha qadrliligini, shu erlarimiz rozi bo'lsa jannatga kirar ekanmiz. Umuman hammasi meni hayotda keyin u yoshda ulg'aygan sari yoshligingizdan ham ko'proq yoshligingizdan hamda sevarkansiz bir-biringizni. Nima sababdan suyanib qolasiz? Bir-biringizga suyana boshlaysiz-da. Hali gaplashib, choy ichib suyanchoq bo'lib qolar ekan. O'shaning uchun ham bo'lsa kerak. Men endi mana shu yoshga kirib ayollik baxtini, ayol nimaligini endi tushundim deydi. Ayol qanaqa bo'lish kerakligini endi anglab yetyapman. Shunga harakat qilyapman. Baribir xatolarim juda ham ko'p. Baribir ko'p xatolarim. Dorup qiz bola ikki marta tarbiyalanadi-da men nazarimda, chunki birinchisi ota uyida bo'lsa, ikkinchisi turmush o'rtog'i bilan birga qaytadan tarbiyalanadi. Turmush o'rtog'ingizdan nimalarni o'rgandingiz? Sizni qay darajada tarbiyalay oldilar? Nazarimda hamma qizlar tarbiyalanadi. Men yaxshi oilada tarbiya topgan qiz ham turmush o'rtog'ini uyiga kelgandan keyin qaytadan tarbiyalanadi. Bilasizmi, biz ayollar shunaqa bir xarakterimiz bor-da, o'zimiznikini o'tkazganmiz, bizani aytganimiz bo'lishini xolimiz, lekin o'sha aytganimiz hammasi bo'lgandan keyin bilmay qolamizki, erimiz oilada ikkinchi darajaga tushadi, birinchi darajaga tushamiz, oila muvozanat buziladi. Buziladi. O'sha narsa ayollarimizga o'ziga ham yoqmaydi. Men ko'p ayollarga aytaman-da, "Ha, meni mamnaq aytganim, men rosa yaxshi ko'raman ayollar bilan suhbatlashishni-da." O'zimga nimadir olishdi-da. Shunaqa ayollarni ko'raman-da.
men ham aytganimni qilmaydi erim deb, mana qiladi o'zida, men buni ana qilsam, buni qiladi deb juda ham ko'p turmush o'rtog'idan noligan ayollarni ko'raman deb. Va xolanki o'sha turmush o'rtog'i bilan gaplarsiz juda ham mehribon. O'sha qovurgandan, qovurgandan o'sha ayolga yoqmay qolgan. Endi nima xohlayotgan o'zi bilmaydi. Men aytaman, meni tarbiyalagan joyi erimdan olgan narsam. O'zim ham shunga harakat qildim, shu bilan birgalikda turmush o'rtog'imda ham shu qattiqqo'lligi, qattiqqo'lligi. Men ko'p aytganimni qildirish yaxshi ko'raman o'zi hayotda bo'ladi ayol, hamma ayol. Siz ham yaxshi ko'rasiz, hammamiz ham yaxshi ko'ramiz. To'g'ri. Turmush aytganimni qilsa, mamnaqa bo'lsa, mamnaqa, meni aytganim bo'lsa, maniki bo'lsa degan narsa bu ayol hamma ayol kishiga xos narsa-da. Lekin shu narsalarda baribir jahli chiqqanda men aytaman-da, otamdan qolgan tosh oila qandaydi. O'sha xarakteri bilan topalan yo'q, men erman. Sen kim bo'lsang ham men aytganimni qilasan. Shu deydi, bo'ldi, shunga quloq solaman. Xohlasam, xohlamasam. Yoki ham yoni dabdala qilib aytaman-ku, qildir aytganini. Lekin men o'zim ham xohlamaymanki, noto'g'ri narsada. Balki bu ham meni yaxshiligimgadir deb shu tomosha tomiga bo'yinsinishga harakat qilaman. Hamma yo'lga ketaman. Oilada erkak ustun bo'lsa, ana o'sha oilada o'sha ayol o'zi ham baxtli bo'ladi. Men yo'lga ketaman-da. Shuna qilinglarki turmush o'rtog'ingiz uyda ustun bo'lsin. Uyi ustuni baribir erkak. Biz ojizamiz. Ana shunda sizlar baxtli bo'lasizlar. Hozir nima xohlayotganingizni o'zingiz ham bilmayapsiz. O'zlar ham kulvarishadi. Men olgan narsalarim shu qattiq qo'lligi, keyin mehnatlarida mehnat qilib, buni ko'r mehnatlarini ko'rganingizdan keyin hamma yon joy-joyiga qilib mehnatni o'rgandim. Nima desam bo'ladi? Ayolligimni baribir his qilishimda, shu ayol bo'lishimda aytadi-yu, ayol bo'lib shakllanishimda turmush o'rtog'imning hissasi bor deydi. Erkaklarim aytadi-yu, mani shu darajaga kelishimda ayolimning ham hissasi bor deydi-ku. Shunga o'xshab qarz ikki qo'ldan chiqadi. Dildor opa, alhamdulillah keyingi paytlarda o'sha ayollarning haq yo'lini tanlashi anchayin ortgan son jihatidan ham. Endi san'at vakillarini ham o'sha ro'mol o'rab hijobga kirishayotgani ortib borayotgan ko'pchilikni quvontiryapti. Lekin boyagi gapingizga bir nimaki, faqatgina bu tosh sizga emas, boshqalarga ham otilyapti-da. Ro'mol o'radingmi, san'atdan ketishing kerak, rol o'ynamasliging kerak. Bir niqobdek bo'lib qoldi ro'mol ham degan mana shunaqa gaplar bor-da. Endi sizni ham ijodkor bo'lgan narsa qaysidir ma'noda bu sizga ham otilayotgan toshdek-da. Endi har bittamiz ro'mol o'zim ham hamma yerda aytaman. Bu ro'mol shirsan o'lchamaydi. Ro'mol o'ramasgan insonlar ham bormi? To'g'risini aytish kerak edi. Biz o'zimiz uchun o'radik. Bunga kimgadir ko'rinish uchun, kimgadir o'zimiz zo'r ko'rsatish uchun o'ralmaydi ro'mol. O'radimi? Lekin qani, algoda aytaman-da, mard bo'lsang o'rab ko'r deyman. O'rab ko'r, mard bo'lsang deyman, ayollarga aytaman. Bu ro'mol avvalo inson o'zi uchun, bu farz qilingan. O'radingmi? O'zimiz xohishimiz bilan bo'ldi. Ro'mol o'ramagan insonlarning ham shunaqa yaxshilari bor-da. U hech narsani ro'mol o'ragan, o'ramagan, sen unaqa ro'mol ro'mol o'rab ham yaxshi amal, yomon amallar qilayotgan ayollar bor. Bor unaqalar ham-da. Lekin men aytaman-ku, insonlar haqida shu eng yomon narsa g'ibatda. G'ibat. O'sha narsani qilmasak, men o'ylaymanki, yaxshi bo'ladi. Bu ro'mol, mana hozir ham aytib ketaman, inson o'zi uchun o'radi bu ro'mol. Hech kimga mana men ro'mol o'radim, balki marasi iflos insondir, maqattan bilamiz. Bilmaymiz-ku, to'g'rimi? Hamma o'zi uchun o'zi javob beradi-da. Ro'mol hech narsani belgilamaydi. San'atkor ishni aytayotgan, o'rayotgan san, maladis o'rabdi, mard bo'lib. O'rab ishini qilyapti. Unga Alloh shundan rizqini beryapti. O'rab boryapti-ku, odamlar shu o'ragan ro'molingni yechkindek kelgin desa, unda agar ro'molini yechib borsa, unda gapirsa bo'ladi. Mana shu ro'molimiz bilan bizlar xizmatga taklif qilyaptimi? Nimaga bormaymiz? Yo'q. O'ramasdan turib ham yuruvdik-ku, o'yladi. Hech kim gapirmayapti-ku. Ro'mol o'raganimizdan keyin boryotgan ekanmiz. Ayollar davrasiga boryapmiz, to'g'rimi? Eng muhimi shu o'ralib boryapmiz, shu o'ragan ro'molimiz bilan boryapti-ku. Goh o'sha payt aytardim, yo'q, bo'ldi, chiqmayman. Nimaga? Men bir anaqada internetda ko'rib qoldim, bir qizimiz hijobda, sportsmen qizimiz. O'sha harakat qilgan, o'sha anaqaga borishga o'tkazishmagan uni ro'moli bilan. Ro'molni yechasan deyishgan. Yo'q, mayli, men ro'molimni yechmayman. Agar ro'molim bo'lmasa, men qatnashardim. Men O'zbekiston bayrog'ini ko'kka ko'tarardim. Ro'mol o'rab hijobli qiz. Nima yomon taraf bor? Biz bilmaymiz Alloh oldi savol javobimiz. Uni hech kim bilmaydi. Ro'mol o'ragan yuzimiz yorug' bo'ladimi? Ro'mol o'ramaganmi? Lekin farz qilinib o'radik. Bu nasib, taqdir nasib o'raldi ro'mol. To'g'rimi? O'z xohishimiz bilan mard bo'lib o'radingmi? Gapirishmasin deyman-da. Qo'lingizdan kelsa ayol o'ringlar deyman-da. O'ringlar deyman. Bu farz qilingan. U yaxshi bo'ldi, ro'mol o'radi, bu zo'r inson degani emas.
Roman orab turib yomon ish qilib yurgan insonlar ham bor. Hech qachon bizga emas deb baho berish. Yana aytaman. İnsanını ko'rib turib, bunda qarab turib baho berish bandaga emas deb. Uni qotgan amallarini yolg'iz Alloh biladi qanaqaligini. Hamma ko'rsatib qotgan narsamizni shart emas deb. Yaxshi gumon qilinglar, balki yana aytaman. Yaxshi tomoni bir yomon insonning ham yaxshi tomoni bo'ladi. Uni yomon deursa bitta insonni negativ gapiraversa, o'sha odam yomon bo'lib ketadi. Mana senga deydi, yomon bo'lib ketishi mumkin. O'shancha hamisha haqiqiy mu'min musulmon yomon insonni ham yo bu yaxshi insonni desiz, o'sha inson yaxshi bo'lib ketadi. Maladesi deydi shunga urapti. Men omadini bersin. Yana yomonlashadi, va o'sha xizmatga taklif qilishadi-ku. Deymanda. O'shanchin gapirmaydi. To'g'risi-da. Dildor opa taxminim bo'yicha 20 yil san'atda ijod qildingiz. Bu yil salkam 20 yildan oshdi ham. Oshdi. 20 yildan beri katta sahnadasiz. Endi shuncha qilgan mehnatingizni, shuncha to'plagan obro'yingizni hali osonlikcha voz kechishga yoki ikkinchi darajali narsa qilishga ko'p xonandalarning jur'ati yetmaydi. Hali san'atdan ketib qolaman, odamlar to'ylarga taklif qilmay qo'yishadi yoki muxlislarim kamayadi, televideniyaga chiqishimga qandaydir taqiqlar bo'ladi degan qo'rquv bo'ladi-da. Lekin shunday haq yo'lini tanlagan ko'p san'atkorlar bilan suhbatda bo'lganimda hayotimda bir kutilmagan o'zgarish bo'ldi yoki kutilmagan bir voqea bo'ldiki, o'shandan keyin haq yo'lini tanlashim kerakligini anglab yetdim deyishadi-da. Bunga misollar juda ham ko'p. Sizni aynan kutilmagan mana shu bir kunda qaror qabul qildim degansiz. Shu bir kunda qaror qabul qilishingizga nima sabab bo'lgan? Gapingiz to'g'ri. Aytadi-yu, o'zidan-o'zi hech narsa bo'lmaydi. Inson o'zidan-o'zi, lekin bu yaxshi men qaror qabul qilganman deb o'ylayman, to'g'ri qaror qabul qilganman deb o'ylayman albatta. Lekin yana aytaman, etiladigan gaplar bor, etib bo'lmaydigan gaplar bor. Lekin haqiqatda men ham o'zimga sinovlarim bo'ldi. Faqat menga etib bo'lmaydigan bo'lgani uchun men shu qarorga keldim. Haqiqatda Alloh hattoki meni sozanda yigitlarim kelib, men chunki to'ylanrasa olgandek viloyatlarga to'y, ketma-ket to'ylarim bor edi. Shu paytda bilsiz, yuragim aynan trendga qo'shilarim chiqib turgan payti bo'lgan. Ketma-ket to'ylarim bo'lgan payti bir kunda xo'jayinim keldi, o'sha tug'ilgan kunimda. Xo'jayinim keldi, men ro'molga kirdim. Men endi chiqmayman. Men qilmayman. Chunki meni ro'molim bilan hech kim etmaydi. O'sha paytda agar xabaringiz bo'lsa, unaqa islomiy to'ylar bo'lmagan, ochiq to'ylar paytida o'sha karantindan chiqib yurgan, karantinda bo'lib yurgan payti edi meni nazarimda. Bo'ldim, adasi qilmayman. Shunda muzikantlar, sozanda yigitlarim ham shokka tushib qolishgan. Kelib, xat ertasi kuni endi o'raganmi, ko'chaga chiqmaganmi, hali ma'lum qilmaganmi hech kimga, faqat xo'jayinim, sozandalarim bilishadi. Sozanda yigitlar kelib, endi hamma yaxshi ish yaxshi bo'lib turgandan keyin bolalar ham bari o'rganib qolishgan. Xizmatlarga men bilan juda ham meni hurmat qilishardi. Keyin bolalar kelishdi, opa, nimaga unaqa qaror qildingiz? Hali ham kechmas deyishyapti-da. Roman yechvorsangiz ham, yetsangiz ham hali emas. Shuncha san'atingiz, shuncha Alloh bergan sizni, bolalaringiz katta bo'lishyapti. Sizni muxlislaringiz shunaqa yaxshi ko'rishadi. Qarang, qancha to'g'ilingiz, hammasini belgi deb qo'ysku deyishyapti. Ye dedim, qaysi anaqa bilan aytyapsizlar? Men qanaqa yechaman? Axchim ko'rmadi-ku deyishyapti. Bola ular yoshlik baribir. Yosh yigitlarimizni. Endi ular meni shuncha insonlarga nima deb aytasiz muxlislarga? Hammasiga va'da berilgan zakot olinga qanaqa bo'ladi? Uni bilmadim, Alloh biladi. Lekin meni qalbim haqiqatda meni sog'lig'im mazasi bo'lmadi. Juda ham men sog'lig'imdan yomon qiynaldim. Oxir paytda shu darajaga keldimki, o'lib qolsam kerak degan. Men shunaqa odam bo'ladi-yu, ruhiy anaqaga tushib qoldim-da. Keyin bo'ldi, mana shu ro'molni o'rayman, Alloh menga xayrli bo'lsin. Shu bolalar aytgandan keyin, "Endi meni hech kim ko'rmas" dedim. "Xo'p" dedim. Lekin men dedim, "Bir so'z berganman" dedim. Meni labzim qatta qoladi dedim. Yo, agar bo'lsa chiqaman xudo xolasa dedim. Mana shu ro'molim bilan Alloh taqdirimga yozgan bo'lsa, mana shu qismatimda bo'lsa, san'atda yurish. Mana shu ro'molim bilan yuraman. Yo'q bo'lsa men roziman dedim. Keyin xo'jayinim ham jahli chiqqan, baribir endi shu san'at bizani ham yaxshi yurganmiz. Kutilmagan o'zgarish bo'lganda hamma uchun. Hurmatda, e'zozda bizani borsak xalq hurmat qilib, hali yaxshi anaqa bilan dasturxon to'ri ham sizniki, hurmatda aziz bo'lib borasiz-da. Allohga beadad shukr. Yo, erim ham aytdi, xo'jayinim aytibdi endi. Xotin endi anaqalarni unutgan endi deyapti. Endi shu hayotingiz sekin-sekin ko'nikishing kerak. Yo, adasi, men mindan roziman dedim. Bu taqdirimni ko'raman dedim. Ro'molni o'radim, men yechmayman dedim. Yecha olmayman ham dedim. Men qo'rqaman dedim. Agar yetsam dedim, men
bütün hayatım o'zgarib ketadi dedim. Men qo'rqaman dedim. Shu ro'mol bilan yurdi, 2 oy, 3 oy o'zimga kela olmay, lekin shunaqa qalbim tinch. Shunaqa qalbim xotirjam. Mendan baxtli inson yo'q. Shu to'yda yurganlarimda shunchalik baxtli bo'lmaganman. Pul topganlarimda o'sha baxt his qilmaganman-da. Ro'mol o'ralganman, ishoning, qanaqadir xotirjamlik. Qalbim tinch, ruhim tinch. Yomon xayollar anaqamda yo'q. Baxtliman-da. Keyin sekin-sekin baribir san'atimni yaxshi ko'raman-da. Sog'inish boshladi. Sog'indim. Yana aytaman, Alloh maylin. Keyin san'at saroyiga chiqishlarni o'sha san'at saroyining oldidan o'tsam, bir ko'zimga yosh keladigan bo'ldi. Endi yo'lga chiqmayman, endi mumkin emas. Oynajahonga chiqmaysiz. Hammasi rozi bo'lganman. Hali ham oynajahonga chiqmayman. Chaqirsa ham, ro'mol orqadan o'raysiz, bunaqa o'raysiz, ana taqib chiqasiz, yo'q deyman. Men chiqsam mashinada chiqaman deyman. Shu unda holatimni olib chiqasizlarmi? Men chiqaman. Bunaqa bo'lsa men chiqa olmayman. Deb raz javobini qaytardim. Lekin ba'zi ichimda san'atimni yaxshi ko'raman. Chunki ota-ona haqida, hayot haqida mavzularim ko'p bo'lganda, o'sha mavzularni men kuylab maza qilardim, yig'lab. Kimdir kindachi kinda sol maza qilganda, men o'sha qo'shiqlarimni aytib, o'sha yengil tortasiz. Yengil tortib yig'layman kerak bo'lsa. Maza qilaman shu bilan-da. Shu bilan mayli dedim. Hammasi rozi bo'ldim. Keyin meni Xalqlar do'stligi saroyiga, o'sha Istiqlol san'at saroyiga taklif qilishdi konsertga. Borganimdan keyin ro'mol bunaqa o'rasiz bo'lmaydi, buni yo'q dedim. Men qaytib keturaman, bexijolat dedim. Men xafa ham bo'lmayman, men yo'q desanglar bu ro'molda chiqish menga qiziqmas dedim. Men chiqmayman, ketaveraman dedim. Men endi shu ro'molda chiqarkan degan uchun xo'jayinim, men keldim dedim. Sen yo'q, bo'ldi, chiqasiz. Boshlasa harakat qilishdi, orqadan o'rab chiqishga. Yo'q dedim. Buni o'zini javob anaqasi bor dedim, odobi bor dedim. Ro'mol hijob aytilgandan keyin men shu o'rashim bo'ldi dedim. Shunaqa o'radimmi, shunda qolaman dedim, xudo xolasi. Shunda qolaman, olib chiqsanglar chiqaman dedim. Ana hozir to'yliga masalan borsak, o'sha ayollar davrasiga borsak yoki qarilash to'yiga borsak, xo'jayin olib kirmaydi. Xo'p, necha pul beraman desa ham, yo'q deydi. Katta-katta pullarni aytishadi, mana Surxondaryo viloyatligi. Yo, aralash to'yga chiqmaydi ayolim. Islomiy bo'lsa boradi. Ayollar davrasi bo'lsa boradi, lekin aralash to'yga xot ayolim kirmaydi. 10 ming beramiz, paroncha beramiz. Katta-katta endi odam pul berman. Hozir boy savolga ham javob. 10 ming deysiz-a? Yo, astag'firulloh, yo. Astag'firulloh. Astag'firulloh. Men hech qachon, men xursand bo'laman, xo'jayinim shu narsani qilganiga bir xilga o'xshab, ha, mayli kirib ketaver, yetib ketaver. Ichkilik bor, erkak ayol baravar bo'lgan to'yga xizmatdagi endi kiraman, qanaqa joylar. Onasini tabriklash uchun o'g'li bo'ladi, risoladagi deyman, men onam uchun deb farzandlari bo'ladi. Ularga kiraman, lekin hali mana oldilar to'ylar borsiz, bu yo tarafda erkaklar, bu yoqda ayollar, ichkilik bemalol ayol erkak o'rtaga chiqib, unaqa davrlarga kirmayman. Kira olmayman, o'zi ko'tarmaydi. Ayollar davrasiga Alloh nasib qilgani avvalambor kiramiz, deyman masalan. O'shanga o'xshab hamma narsani o'sha o'ragan ro'molimga ham, hammasi o'raganlarim ham, hammasiga mendan men roziman. Bu hammasi men uchun xayrlikka sabab bo'ldi, shu aytganimdek. Qattiq katta sabab bo'ldi. Birinchi navbatda sog'lig'im masalasi bo'lmadi, juda ham qattiq. O'sha aytaman. Buni juda yashirdingiz-a siz. Hech qayerda aytmagansiz adashmasam. Men to'ylarda yurardim, qo'shiqlarim o'sha trendga chiqqan paytda yuragim, oh meni yuragim, seni deb bezovta yuragim. Ha ishoning, ha ishonmang, kuniga xizmat deydim. Kuniga to'yim bor edi. Pul desa pulim bor, hamma narsa bor, lekin qalbda xotirjamlik yo'q. Unaqa anaqani kimga, endi unga ham sabab bor. Endi bu sabablarni men hammaga, ommaga oshkor qila olmayman. U o'zim bilan oilam siri deydi-ku. Lekin alhamdulillah bular hammasi yaxshilik. Yana aytaman. Sabr, sabr. Biz sabrni juda ham bizda sabr kam. O'shaning uchun ham ko'p biz qiynalamiz o'ylaymanda. Qanchalik biz sabrda bo'lsak, shunchalik hayot go'zal bo'ladi, shunchalik yashash yengil bo'ladi. Qancha yutsak, men o'ylaymanki bu gunohlarimizga ham kafolat bo'ladi. Inshaalloh. Dildora Niyozovani shu darajaga erishishida adalarini juda katta o'rnilari bor. Bilishimcha katta sahnaga o'zlari yetaklab olib kelganlar. Ota-onam. Ancha uzoq yil sizni yoningizda ham prodyuserlik qilganlar, ham ma'murlik qilganlar, hamma tashkiliy ishlarni bajarganlar. Endi qaroringizni kutilmaganda o'zgartirganingizda u odam adizlarning munosabatlari qanaqa bo'ldi? Odam siqildilar, lekin chunki nimaga bu savolni beryapman? O'sha Tasvir gazetasiga adashmasam 2004-yilmi, 2003-yilmi bergan intervyularda ulardan ham olishgan ekanda, nasib qilsa qizim xalq artisti bo'ladi degan ekanlar-da. Qanaqa qabul qildilar? Otam siqildilar, chunki ular bilishadi meni qanaqa qilib shu anaqalarga kelganimni, qanaqa sahnalarga borganimni. Men yonib chiqardim sahnaga. O'sha otam
boshda san'atkor bo'lmaysan, otam katta joyda ishlaganlar, de metropolitenda ish boshqaruvchi bo'lganlar, metrostroyda ish boshqaruvchi bo'lganlar, o'zlarining obro'lari bo'lgan. O'shancha otam juda ham qattiq bu avvalo qismat. Men yana aytaman, hamma narsa taqdir Allohdan. Shunga biz faqat ishonishimiz kerak-da. Otam rusa ham norizo bo'lganlar meni san'atkor bo'lishimga. Baxtsiz bo'ladi, men bittagina qizim, bu baxtli bo'lish kerak degan narsa bilasiz, otalar qizim bitta qizman oilada. 3 o'g'ildan keyin men bitta qizlar qiz farzandmanman. O'shancha otam meni taqdirim bilan juda ham qo'rqardilar. Otam uchun meni aytamanku, hozir yomon kommentariya ko'rsalar, telefon qilib nimaga bunaqa kommentariya bo'yapti deb siqiladilar otam. O'sha paytda haqiqatda otam meni sahnalarga olib chiqib, nimaga bunaqa qarorlari birdaniga o'zgargan? Avvaliga qarshi bo'lganlar, keyin o'zlari sahnaga yetib keyin meni olib olganlar. Bilasizmi, shu mo'jizalar bo'lganda. Men hech kim tanimaydigan oddiy qizman. Alisher Ikrom Foldi olib borganlar. Endi men o'zim olib boraman, qani men bilay. Bunda bormi, yo'qmi? Bu o'zidan o'zi otarchi to'yda yurmaydi, bu otarchi chop ketadi ertaga deb Alisher Ikrom Foldi olib borganlarda ular chiroyli gapirganlar. Bu qizdan chiqadi hali. Bu hali qizingiz ancha sana xalqqa xizmat qiladi. Chiroyli ovozi bor ekan deganlar. Shu bilan otamda qiziqish paydo bo'lgan. Keyin men o'sha oldim, esingizda bo'lsa, mana shu bayramlarda xalqlar do'stligi anaqalarida hamma yerda sayil bo'lardi. Turksaroyda sayilni bo'lardi. Ko'chalarda qo'shiq aytilardi. Yo'q desa ham men orqadan borib qo'shiq aytishga harakat qilardim. Otam shu anaqalarda. Otam shu qo'shiq aytganimda odamlar yig'ilayotganini ko'rib, meni odamlar eshitayotganini ko'rib, otamda ishonch paydo bo'lgan. Demak, qizimda san'ati bor ekan. Shu bilan keyin menga o'sha albom chiqarib berishgan, qo'shiqlar yozganmiz. Juda ham qo'shiqlarim o'sha agar bir vaqtingiz bo'lgan eshitib ko'rsangiz. Eshitganman, juda ko'p eshitganman uni. Yo'llar, men Toshkentda zo'r xofiz bo'laman. Alam qiladi. Zardoli bor edi ichida. Zardo, ular keyin bo'lgan. Bevafo dunyo. Xullas, albomni otam chiqarganlar. Tarona Rex bilan birgalikda chiqarishgan. Keyin men shu paytda kaseta bo'lardi. Kasetani olib borib sotuvga qo'yilgan. O'sha paytda Yulduz opa trendda. Ozoda opa, Ozoda Nursaidovalar o'sha trendda payti ijod yaxshi ijod qilayotgan paytlari. Shu bilan keyin qo'yilganmi? Qo'shiqlarimizni sotuvga qo'yilganda, mana kimlar o'tmagan joyda aytaman, bu yolg'on gapirmayman. O'sha o'ris bo'lganda sotadigan, disk tarqatadigan odam, o'sha kasetada disk tarqatadigan odam o'ris bo'lgan. Otam borganlar qanaqa ketyapti qizim manaqasi. Endi otamga qiziqdi endi men san'atim. Endi qo'shiq yozdilar, pul tikib qo'shiqlar yozildi. Bu kim bu o'zi degan? Bu qiz kim o'zi? Bu Yulduz Usmonovadan ham, anaqadan ham anaqasi yaxshi sotilyapti bu qizni. Odamlar juda ham spros katta bunga. Qanaqa bu qiz bu deb ular shokka tushgan. Endi chiqqan qiz, masalan, meni hech kim tanimaydi, lekin juda ham men Allohdan so'raganman. Hali insonda har bir insonning orzusi bor. Odamlarni qo'shig'im esa o'sha san'atkorlikka havas qilganman. Nasiba Abdullayeva, Yulduz Usmonova, o'shalarning san'atiga men havas qilib san'atga qadam qo'ydim-da, qo'shiqlarini eshitib, ijro etib, hali hammomlarga kirib, hatto eho ovozi kelib qolsa, o'sha yerga kirib qo'shiqlarini etib, sahnada tasavvur qilib, endi orzu shu xayolimda katta sahnalarda aytgandek etardim-da, xayolan. Lekin vaholanki, shu narsa amalga oshdi. Otamni menga nisbatan ishonch paydo bo'ldi. Demak, qizimni odamlar yaxshi ko'rdi, lekin to'yga chiqarmasdilar. To'yga yetib kelishardi meni. Shu oqizingizni shu qo'shiqlarini eshitib yoqtirib qoldi, to'y yoqtirdilar. Qizim to'yga chiqmaydi, u faqat shu o'zini istagi, shu xohishlari o'lib qolmasin deb qo'shiq aytibman. Men faqat o'zi uchun aytadi. Bu to'y uchun qo'shiq qilmaydi qizim deb to'yga chaqirgan aytganlarga rad javobini berardi, chiqarmaganlar. Peshonamga yozilgan ekan. Sekin-sekin o'sha narsalarimni xalqqa namoyish qilgim keldi. Sekin-sekin meni konsertga taklif qilishdi. Hayotim o'z-o'zidan sahnaga kirib ketdim. O'zim bilmagan holatda bu taqdir nasib. Bu bizani tilagimiz, so'raganlarimiz ro'yobi deb o'ylayman. Shu narsani Alloh menga berdi deb o'ylayman. O'shancha otam men bilan juda ko'p ota-onam yurishgan. Ota-onam meni ketimdan qolmasdi, chunki bu qiz bola hayot yo'lini yo'qotib qo'ymasin deb. Onam meni tarbiyamga qaragan bo'lsalar, otam ham tashkiliy ishlarga qarardilar. Aniq esimda bu narsa. Hamma narsa yordam berardilar. Konsertga borsam, ada mana shu konsertga men chiqqim kelyapti. Ada men shu yerda qo'shiq aytgim kelyapti. Shu saylga borib qolsak ham hamma o'zi bilan bo'lardi, men qo'shiq aytishga chopardim. Shu darajada yaxshi ko'rganman. O'shancha otam siqildilar, lekin baribir taqdir peshonam ekan. Mana alhamdulillah yana qo'shig'im aytib yuraman. Qachongacha? Bu ham umr bot emas. Balki men ertak san'atdan ketarman. Uni hech kim bilmaydi. Lekin yana bir gap aytaman.
Ben oylayman ki, bana şu koşullarım, az gibi bir insanların hayatı da kalbiga malham bo'lsa, ben xursand bo'laman. Kasal odammi? Kasal odam edi. Shunaqa kasallarimizda bor, boramiz ko'rgani. Men oyoqqa turdim siz qo'shiqlaringiz bilan. Eshitib, men Allohga shukr qildim. Men xursand. Daje hattoki shu qo'shiqlarimga o'zim loyiq bo'lishni xohlayman. Ijro etgan qo'shiqlarimga o'zim ham loyiq bo'lishni xohlayman. Lekin biz bandamiz. Ming harakat qilaylik, xato qilamiz. Xato qilmagan inson yo'q. Nima uchun xato? Nafsimizga ergashib xato qilib qo'yamiz. O'shaning uchun otam juda ham ko'p siqildilar, lekin mana hozir xursand bo'lanlar, rozi bo'lganiga xo'jayinimmi? Yana sahnada ijod qilayotganimga o'zim ham xursandman. Muxlislaringiz ham xursand. Balki mana shu adizlarni aytib o'tdim. Ilgari endi hozir endi qanaqaki sharoit bilmayman, lekin ilgari shunaqa edi. Haligi yo tanish bilish orqali konsertlarga chiqilar edi. Yoki bo'lmasa, hali borib iltimos qilib taklif qilinardi. Endi chiqayotgan san'atkorlar shu san'atkorni taklif qiling, qizim yoki o'g'lim deb taklif qilishardi. O'sha voqealar esingizdami? Sizlar borib, aynan qizim shu katta sahnaga chiqsin ustozlar bilan deganlarini esingizdami? Rad javoblari ham bo'lgandir. Rad javoblari ham bo'lgan. Otamga otam yaxshi joyda ishlaganlar uchun otam ham o'shanga harakat qilib, qo'llaridan kelgancha shu qizimni ko'yni o'ksimasin deb otam juda ham ko'p harakat qilganlar. Shu albomlar chiqarib, qo'llaridan kelgancha yordam berib Onlara cevapla ko'p bo'lgan. Sahnada hayda olgan paytligi ham bo'lgan mana. Ana qayerda ekan? Yo'q. Hozir aytaman, Gulistonda konsert bo'lgan. Konsert konkurs bo'lar shu paytda. Yalla guruhi Farog' Zakirov borganlar. Yana islomiyman, endi taniqlilar Farog' aka bo'lganlar o'sha yerda. Xullas, men chiqadigan oxirgi men chiqasan deb chaqirishgan. Bilmayman nima sabab bo'lgan. Konsert oxirlab boryapti, men chaqirishlikdan darak yo'q. Konsert tugayapti o'zi. Mani chaqirishmadi. Yo'q, yo'q ekansiz deydi. Borganman, Gulistonga borganman. Toshkentda Gulistonga konsert deb borganman. Xomasdim, ota-onam qo'ymasdim, boramiz shu yerga deb. Oxirda men yo'qman de. Ha, ishoning. Nimaga men chiqib mikrofonni o'rta boradigan qizi qo'lidan yulib, men hali shunaqa qo'shiqchi bo'laman, sahnada chiqayotgan odamlar orqaga qaytgan. Bu shunaqa yurak bo'lganda, ayni boshqa odam bo'lsa, meni chiqmadim endi, shunaqa ekan deydi-yu. Shu darajada yurak katta bo'lgan ekanki chiqib, hozmaslik qo'shib yetiraman deb, jonli qo'shuvlar etib, endi shu darajada azart bo'lgan ekan deyman. Bunaqalar ko'p bo'lgan. Sahnadan sahnada qoqilganlarim, mana rad javobim berganlar, hali pul berib degan gaplaringizga unaqalar juda ham ko'p bo'lgan. Mana endi hozir behisob shukr, behisob shukr. Hurmat qilib pulimni berib oparishadi. Aytaman-ku, odamlar bu narsa kimligi deb, onson, ha, qo'shiq aytib pul topdi. Qani hamma qo'shiq aytayotganlar, hammasi bormi shu? Bermasa bu narsaga kelguncha turtilasiz, yiqilasiz, qoqilasiz, yig'laysiz. Hammasini boshidan o'tkazasiz, sog'lig'ingizni yo'qotasiz, keyin shu darajaga kelasiz. Lekin bu muxlislar hammasi osondek tuyuladi. Osondek tuyuladi. Lekin hech narsa o'zidan o'zi kelmaydi. O'zidan o'zi odamlar shuncha pul sizga berib chaqirmaydi. To'g'ri. Ilgari yana bitta narsa bor edi. Aynan siz katta sahnaga chiqqan paytda 2003-2002 yillarda tanish bilish orqali televideniyada qo'shiq aylantirilardi. Undan keyin adashmasam 2010 yillarga yaqinlashib qolgandan keyin shartnoma asosida qo'shiqlarni aylantirish bir urfga aylandi. Lekin undan oldin tanish bilishchilik bo'lardi-da, ya'ni Dildora Niyozovani kimidir tanishi bo'lsa, qo'shig'i ketadi. Bo'lmasa yo'q. Esingizdami o'sha paytni? Juda ham esimda. O paytda ko'pchilik esidan chiqmaydi shu narsa, xonandalar. O'sha paytda shunda yo'lini qilsangiz, yarim soatda televizorda ko'rib turardingiz-da, shunaqa bor-da, shunaqa anaqalar ham bo'lganda, onson bu darajada shartnomalar bo'lmagan davrlar ham bo'lganda o'tganmiz-da. Yaxshi gap, bizga qo'shnimiz bo'lardilar, o'sha kanalni eslamayman. Xo'yinda yosh ham katta qaysi bir kanal bo'lardi? O'sha paytda qanaqa kanallar bo'lardi? 30-chi kanal bo'lardi, xususiy kanallar. O'sha shu kanallarda o'sha aytgan gapingizga bo'lgan shunaqa tanish bilishchiliklar ko'p bo'lgan. Lekin hozir unaqa emas. Hozir ham balki bor deb bilmayman. Hozir o'sha ancha yengil bo'lib qolgan hozir. Pulini to'lang, aniq. Pulingizni to'lang, anaqaga shartnomani tuzing. Bemalol, lekin qimmat, yangi chiqayotgan san'atkorlar uchun baribir qimmat narx. To'g'risi, har bitta kechki xizmat televizor umuman ko'rmayman, to'g'risi. Bu san'at bilan uncha ish unaqacha qiziqishim ham yo'q. Oxirgi marta aylantirganingizda necha pul edi? 100 dollar aylantirganmiz. Bitta qo'shiqda. Bitta kechishi. Yana qaytarib aytdim 100 dollar deb odamlarga 100 dollar bo'lgan oson bo'lmagan mana hozir ham buni yashayotgan joyi yo'q u shartnoma orqali qilinadi shu pul to'lanib anaqaga chiqasiz endi pul topayotgan san'atkorga osondir masalan
lekin yeng chiqotgan san'atkorlar uchun bu qiyin, oson emas. Bir oyda qancha pul topasiz pulingiz? Kichkina pul bo'lmayapti-da. O'sha san'atkor bo'laman, aytsam, mamdan qilsam, men o'sha aytaman-da. Ha, oson, oson deyishadi. Qani, hamma san'atkorga ham oson emas. O'shalar 300 men to'g'risi bir ikkita san'atkor aytadi-da, "Voy, 500 ming ham qimmat bo'yapti" deydi-da. Ha, 500 ming qimmat ekanmi? Deysiz-da, borib o'sha yerda 2 soat to'y o'tkazadi. O'sha aytaman, Alloh yuqtirmasa hech narsa bo'lmaydi. Hech kim pul bermaydi ham. Qani siz borib eting, xo'sh eting sizga shu pulni berishamdi-ki. Demakki, shu narsani Alloh beryapti, shu rizqni ular etyapti. Bermasa etmaydi ular. Men nima qilaman? Shuncha pulni olib kelamanmi deydi. Uni palmimni o'tkazib yuboraman. Niyat qilib chaqirganmizmi? Shunga biz shukr qilishimiz kerak. Shukr qilishimiz kerak. Lekin o'sha narsadan biz shu berilgan rizqdan to'g'ri foydalanishimiz kerak. Hamma narsaning savol javob bor. O'sha savol javobiga to'g'ri javob bersak, bu yog'iga Allohga topshiramiz o'zimizni. Bo'ldi. Men boshqa hech narsa deya olmayman deydi. Dildor aka, 20 yil avvalgi shou biznes bilan bugungi sizning o'rtasida ko'p farq bor deb ko'p ustozlar aytishadi-da. Bitta farqi ham shu, ilgari hali tanish bilish qilib yoki yashirincha pora berib qo'shig'ini aylantirgan bo'lsa, bugun shartnoma bilan ba'zi xonandalar borki, meni hayratimni oshiradi. Trendga chiqdi, lekin televideniyani yordamisiz. Trendga chiqdi. Endi mana hozir tan olishimiz kerak internet tarmoqlarida. YouTube, Instagram kuchayib ketdi-ku, tan olish kerak, kuchayib ketdi-da bu internet. Qanaqadir o'rni ham yo'qolib qoldi televideniya. Televideniya o'rni yo'qolib qoldi. Men shunaqa deb o'ylayman. Chunki rivojlanib ketdi, oldin bunchalik emasdi. Internet tarmoqlari bu darajada rivojlanmagandi. Ko'pchilik baribir oyna jahonni ko'rardi-da baribir. Hozir shunda kras Instagramga kirasiz, eshitirsiz yengilikni. Hozir oson bo'lib qoldi. Hozir pul bo'lsa oson bo'lib qoldi. Lekin pul bo'lmasa ham Alloh yuqtirgani bitta qo'shiq aytib qo'yibdi. Million milliardlab prosmotr olib ketib qolyapti-da. U narsani biz bilmaymiz, to'g'risida. YouTube da ancha faol bo'lib qoldingiz. YouTube da, Instagram da. Lekin avvallari aytardingiz, umuman tushunmasdim deb. Tushunib qoldingizmi? Endi qilgan mehnatimizga mana ishladik, mehnat qildik, ijod qildik. Shu ijodimizga biz o'shandan oylik olamiz. O'shanchadan biz men un bilan shug'ul o'zim hozir ham shug'ullanmayman. Turmush o'rtog'im shug'ullanadi. Men umuman tushunmayman ham, qiziqmayman ham. Instagramda primo efir o'rganib olganman. O'sha xalq bilan suhbatlashib, fikrlarini bilib, men yaxshi kommentariyalar aytaman-da, yaxshi kommentariyalar aytib yozinglar, men bir xursand bo'lib deb hazil-huzul o'tiraman. Ba'zida bo'sh vaqtim bo'lib qolsa, qilaman, primo efir bilib olganman. Uni ham o'chirishni zo'rg'a bilib oldim. Lekin internet tarmoqlarini u daraja chuqur bilmayman. Telefonlarni texnika dedim, u narsaligi unchalik ham tushunmayman. Tushunmaysizmi yoki qiziqmaysizmi? Qiziqmayman ham, chunki vaqtim ham yo'q. Menda vaqti juda ham tiqiz. Juda ham vaqtim kam. O'shancha ko'proq mashg'ulot o'rtog'im shug'ullanadi. Biz shundan oylik olganimiz. Shu qilgan mehnatlarimiz ani anaqasini samarasini bizdagi har oyda o'sha oylik olamiz. Hali aytadi, "Voy, hammasi shu pensiya ham shirin" deydi. O'shaga. Dildor aka, vaqt tig'iz deyapsiz, lekin avvalgiga nisbatan ancha vaqtingiz bemalol hozir. Yo'q, vaqtim hozir bemalol emas. Aynan nima bilan shug'ullanasiz? Bolalarim o'qishi bor, ketma-ket. Farzandlarim yosh baribir. Keyin o'zim yarashman, o'z ishlarim qiladigan ishlarim bor. Mana ro'mol o'raganimizdan keyin o'z qiladigan amallarimiz bor baribir-da. Hammasi meni, men uchun aytaman, oldin unaqa emasdi. Oldin meni hamma narsaga vaqtim bo'lardi. Kafega borishga, do'konlar bilan ko'rishga. Men aytaman, men uchun vaqt shunday qisqarib ketganmi yo'q, hammaga o'shaqamikan. Xuddi nazarimda umr juda qisqa-da. Bir pasda ertalab, bir pasda kechqurun ozgina bolalaringizga qaraysiz, ular bilan shug'ullanasiz, aylanishga borasiz, suhbatlashasiz, choy ichib, obed qilasiz, zavtrak qilasiz, ya'ni o'zingiz ishlaringizni qilasiz. Kun kech. Shunda bo'lsa ham, ha, ishlarim bitir uxlagunimcha 2-3 bo'lib ketib qoladi. O'shancha vaqti juda ham qisqa. Oldinlari vaqtim ko'p bo'lgan qaytanga. Hozir vaqtim yo'q men. Umuman. Lekin o'sha vaqtingiz ko'p bo'lgan paytda ham san'atkorlar davrasida ko'p yurmasdingiz. Yo'q. Nima uchun? Qo'rqaman. Men keyinchi yana bir narsa, ko'p intervyularingizda men ko'rganman, ilgari san'atkorlar meni yoqtirishmasdi, san'atkorlardan dugonam yo'q degan gap ko'p aytasiz. Nima uchun? To'g'ri gapmi bu? Yoqtirmaganligi ham, dugonam bu. Bilasizmi, ayolga ayol qo'shilsa, men shuni aytaman, ayolga ayol qo'shilsa, bilmay xato gapiramiz. Gapirib qo'yamiz. G'ibat qilib qo'yamiz. G'ibat qilib qo'yamiz, shuni bir moyilligimiz bor g'ibatga. Hozir ham kerak bo'lsa, men aytaman, voy, kamroq shu vaqtimiz bo'lmagani yaxshi ekan. Inson qancha bekorchi bo'lsa, shuncha ko'p gunoh, noto'g'ri ishlar qilib qo'yadi. Shuncha noto'g'ri ish qilamiz bekorchi bo'lsa. Aytaman-ku, qo'shilmaganimga ham, yoqtirmaganlariga ham rahmat. Balki shunaqa menga shunaqa tuyulgandir. Unaqa bo'lmagan. Men nazdimda shunaqa bo'lgandir balki. O'zim qo'shilmaganim uchun. Hozir hamma san'atkorlarimiz hammalari bilan yaxshiman. Gaplarga bordi keldi qilmayman. Ko'rganda tabassum bilan ko'rishamiz. Shuni o'zi yetadi. Agar u
orqacha bir soat o'tirib qolsak, gap ko'payadi. Orqacha gap noto'g'ri gapirib qo'yib, boshingizni ushab o'tirgandan ko'ra gapirmagan yaxshi. Tildan beixtiyor chiqib ketadi har qanday. Men endi o'zim xarakterimni bilganim uchun aytaman-ku. Bilganim uchun kamroq, narroq-beroq bo'lishni yaxshi ko'raman. Xalq yo'lini tanlaganingizdan keyin o'zgarib qolgan tanish bilishlaringiz ham bormi? San'atkorlar davrasidami? Aytaman-ku, men o'z ichimga qo'shilmaganimdan keyin men oldindan o'zim bilan o'zim avora bo'lganman. Hozir o'zim bilan. Bola ko'ni bittasi yomon noladi-da shunda. Voy astag'firullah. Shu qalaygi. O'zgarib qoldi. Chunki u ayol, u o'z do'stlar orttiradi. Bir xil insonni, mana shu puli ko'p paytda shu u do'stlar orttiradi, yaqin boylar bilan o'ziga tengdosh shaqa dedilar. Orttiradi, shuni yaxshilik qiladi. Unaqa mana o'zimga bitta o'rtog'im bo'lardi. Yaqin bir insonim bo'lardi. Rasa ishlari zo'r paytida, rasa dugonasi ko'p bo'lgan. Boshiga ish tushdi, hammasi ketib qoldi. Menda unaqa men shu pulim qo'limda rasa pul topgan paytimda hech kimga o'rtoq bo'lmaganman. Bo'lmagan. Bu deganim yomon ko'rib yo'q, undan emas. Oldimga kim meni hurmat qilib kelsa, o'sha bilan shohdir, gadodir. Mana necha yil bo'lgan mana shu Dilfuza sinim deb qolgan shu qiz. De? Mana bugun ham bir og'iz aytdim, yugurib keldi Dilfuz, ke yonimga, yonimda tur dedim. Mana shu shug'ullanib, figurangiz to'g'riling, to'g'ri yuring, yelkangiz to'g'riling. Aytamanku, hech qachon o'zingiz to'g'ri bo'lsangiz, shu narsani o'zingizda his qilib, mana men shunga o'rtoq bo'ldim, buni menga bir umrli o'rtoq. Yo'q, unaqa deb yashash kerak emas inson. Insonga yaxshi qotganingizda ham shunda bo'yningizdan soqit qilib, o'shani kutmasdan o'shandan yaxshilikni qilsangiz, o'zingiz uchun ham yaxshi, ertaga bir kun boshingizga ish tushadimi, nima bo'ladi? Birday turaverasiz-da. Oldin ham shunaqa edi. Hozir ham shunaqa. O'shaning uchun men Romaliya kirganimdan keyin ham hech narsa o'zgargani yo'q mening nazar hayotimda. Atrofingizdagi insonlar ham. Atrofimda o'z orchi insonlarni to'plamaganman. Qo'shilmaganman ham. Menga taklif qilishganda ham san'atkorlar meni taklif qilishgan. Kelin gap o'ynaymiz. Endi bilasiz, san'atkor o'rtasida bir gap o'ynashadi, o'tirish qilishadi. Bormaganman. Buni boshqacha tushunishmagan. Sizni taklif etganlar? Bormaganimdan keyin o'shanchuni balki meni yomon ko'rishgandir. Ali, hech bab qo'shilmaydi, bu chim yana qilmaydi degan fikr bo'lib qolganda, o'shanchun ham o'sha paytda men shuni his qilmaganim uchun ro'mol o'raganimdan keyin ham menga farqi yo'q. Haligacha o'sha boshi kimligim o'sha yo'qligimda ham yengi chiqotganimda kim yonimda bo'lgan bo'lsa, topganimda ham yonimda bo'lishdi, ko'tarilganimda ham mana hozir ro'mol o'raganimda ham yonimda. Ha Dilfuz? Mash qiz aytaman-da, mana shunaqa kiyinadi. Muzlatgan singiz. Muzlatgan. Kelib yaqki, yonimki. Men buni nima deydi? Mana aytaman-da, tar shunday kiyib keladi, goh paytda. Men yo'q, tan olish kerak. Bor-ku chiqadi-ku, yuradi. Tan olish kerak, uni yashirish kerak yo'q. Aytadi, borini gapir deydi, mard bo'lsang deydi. Lekin ko'p urishaman, mana qilaman, lekin aytadi-ku, shunaqa insonlar bor. Ko'rinishidan voy bu rasvo odam bo'lsa kerak deysiz-ku. Joningizga jon kirib qoladigan inson ayollar dugonalar bo'ladi-da, qizlar bo'ladi. Bu shulardan bittasi shu, sir etsang, mahkam ushlaydi ham bo'ladi siringni. Siqilib turganingda, yanib qilib turganingda, nima bo'ldi sizga, nima unaqa bo'yapti, san ut bilan baravar yig'laydigan o'shanchada bu ko'rinishga, bu ro'molga yoki buni yarim yalang'och yurishiga qarama, balki sanikidan ko'ngli tozadir. Mandanda buni qalbi tozadir. Uni hech kim bilmaydi-da. O'shancha aytaman, bittasi mana shu, mana bu ana yuradi. Erkak desa ham bo'ladi. 10 yildan oshdi. Erkak kishilarning yaqinligiga. Yo, undan ko'p. Undan ko'p bo'ldi. 15 yil bo'ladi. 15 yil. Lekin qalbi sal narsa yig'lab yuboradi. O'zi men aytaman, "Hey, o'ylab og'zidan tap chiqib gapirib ketaveradi-da." Lekin bitta yanoqqa gapirsa, gapini eshitib gaplashib o'tirsangiz, balki shu yaxshi-ku. Shunaqa anaqasi toza, yaxshi uchib keladi. Nima desang, hani mashhursang etdimsa, shuni sir saqlaydigan. O'sha insonlar bor-da. O'shaning uchun hech narsa meni hayotimda o'zgarmagan deb o'ylayman. Bularni hammasini ro'mol o'rganimda ham opa aytishdi, lekin buni ham shogirdlarim aytdi, bekor qildingiz ishdi. Lekin men bekor qildingiz demadim, opa. Voy, voy dedim to'g'ri. Va shuncha karyeringiz endi ham men endi aytamanku, bar odamlarga kerak bo'lib turgan paytingiz tasavvur qiling. Shuni ro'mol o'radingiz, menga hech narsa kerak emas deyapsiz-da. Va shuncha karyeringizchi, shuncha muxlislaringizchi, va shuncha anaqadan voz kechasizmi degan insonlar son mingta bo'ldi. Lekin yo'q, mana shu hayot biyodimga nima yozilgan bo'lsa, shuni ko'raman. Alhamdulillah, hammasi yaxshilikka. Rizqi beradigan Alloh beruvar ekan. Men san'atimdan bermasa, biz rizqni Allohdan so'rasak, san'atdan bo'lmasa, boshqadan beradi. Boshqadan beradi, to'g'ri.
Dildora Niyozovani shu darajaga erishdi. Ishonma qo'shig'ini juda ham katta o'rni bor. Chunki aynan biz yoshligimizda Dilfuza opa siz ham eslasangiz kerak, shu qo'shiq bilan bir ani portlab chiqadi-yu, hozir aytishadi-yu, trendga chiqdi deydi. Xuddi shunaqa bo'lib chiqqanlar. U paytda adashmasam klip ham hali yo'q edi, faqatgina radiolarda berilardi va konsertlarda berilardi. Men aniq eslayman, 2003-yili O'z Expo Center'da qanaqadir taqdimot marosimi bo'lgan. Fermerlarniki. Alpomishda bo'lgan. Alpomishda Qizil Ko'ynayda chiqqansiz. Qizil Ko'ynayda. Chiqib 4 marta qo'shiqni ettirishgan. Yo'q, aniq esimda. Yo'q, 4 marta etmaganman. Etib 1 marta chiqqanman. Yana qaytib chiqarishgan keyin. Yo'q, men uni eslamas ekanman. 4 marta etilgan qo'shiq. Ikkitasi fonogramma ketgan, ikkitasi jonli shingil etgan, chunki ayollar o'ynashayotgan bo'lgan. Ha, banketida ettirishgan. Endi esladingizmi? Chunki ettirishgandi, qo'yib yuborishmagan. Yana durishgan. Nima qilishni bilmaydilar, chunki yoshidalar ancha. Yo, yoshiga vaziyatlar bo'lgan. Ishonma qo'shig'im. Qayta-qayta ettirishgan. Endi mana shu qo'shig'ini yaralish tarixini bir sizdan so'ragandim. Aslida bu qo'shiq boshqa insonning qo'shig'i edi. Xorazmli kim edi? Otajonmi? U bola olamdan o'tib ketgan ekan. Shunaqa deb eshitdim. O'sha bola ijro etgan o'quv qo'shig'ini men prodyuser bo'lar Tohir aka, Alloh rahmat qilsin. Osha insan menga qo'shni olib kelganlar. Eshitdim men to'g'risi jinimisiz, men bu qo'shni. Etmayman degan ekansiz. Bu ekonomiya bu qo'shni deganman. Sharmanda yo deganman. Shu bilan yo etasan deganlar. Ota-onam otamga bildirmasdan, sen etur so'zlarini to'g'rilaganman buni, o'zim so'zlarini to'g'rilab. Ali ja ochiq so'zlari bor, juda so'zlari xunuk edi. Xunuk emas, haqiqat so'z, lekin uni aytib bo'lmaydi, xalq qop chiqib bo'lmaydi. Ham oila qurmaganidek shu paytda. Yo'q. Keyin o'sha o'zimni yoshimga moslab aytganman, keyin otamga olib kelib qo'yib berganman, otam rasa so'lib qoldi. Sen qiz bola narsa shu qo'shiqmi deb. Shunaqa yomon gap eshitib, ertalabgacha uxlab yig'lab chiqqanman. Qo'shiq chiqib ketib qolgan, yo otamga eshittirmaganman, eshittirganman. Konsertda aytib kelganman qo'shiqni qattadir. Qattadir chiqarib olganmi Tohir aka, eslamayman. O'sha kuni yig'laganman otamni so'kishlardan keyin qattiq urishganlar otam. Yig'laganimdan ertasi kuni tursam, ham edi qo'shiqim, bozorga borsak ham o'sha qo'shiq qatki magazinga borsa ham o'sha qo'shiq hammada qo'shiq jaranglayapti-da. Keyin otam ham shokka tushib qolganlar, "Ye" deganlar, bu shunaqa ekanmi? Lekin otam qattiq xafa bo'lganlar. "Sen yosh qilsan, nima bilan qo'shiq aytding?" deb xafa bo'lgan. Lekin vaholanki men Dildora Niyozova bo'lishimda shu qo'shiq meni Dildora Niyozova qilib shakllantirib qo'ydi-da. Xalqqa haqiqatan tanilib ketib qoldim. Uni u 10 marta, 100 marta aytgan paytlar men bo'lgan. Men shu konsertda berardim. O'sha qo'shiq chiqqandan keyin Surxondaryo stadioni ham qolmagan, moshlarni ko'tarib yuborishgan. Shu konsert qo'yganimda yana ketmasin debdi. Butun stadionlarni to'ldirib konsertlar berib yurganmiz. Hammasini ko'rdik, xudoga shukr. Hozir endi xotirjamlik tarafdoriman. Bo'lsa ham, shukr, bo'lmasa ham shukr. Bo'lsa boramiz, yo'q bo'lsa ham Allohga shukr qilamiz. Dildora, hamma xonandani repertuarida bitta tashrif qog'ozi bo'ladi. Endi qaysidir ma'noda siz tashrif qog'ozingiz ishonma bo'ldi. Ishonmadan keyin shunaqa qaysi qo'shiq hit bo'la oldi deb o'ylaysiz? Qaysi qo'shiqingiz? Nima qo'shiq bo'ldi? Armon bo'ldi. Armon bo'ldi. Mani yana shu trendga olib chiqqan, mani yana o'sha xalqqa ikkinchi marta Dildora Niyozov bo'lishim sababchi Armon bo'ldi, qo'shig'im bo'ldi. Boshqatdan ijod boshladim, o'sha Yuragim, Xato qo'shiqlarim. Onaginam qo'shiqlari. Onaginam. Yo, o'sha birinchi boshlangani o'sha Armon bo'ldi. Oradan vaqt o'tib, promotorlarim tepechib ketib qoldi birdaniga. Keyin o'sha qo'shig'imni qayerga borsam, qo'shig'imni so'rashni boshlashdi. Ishonmadan keyingi. Necha yil deganda. Shu baribir oli nima deydi? Bilmas ekanmiz. Qachon? Mana endi hozirgi kunda u qo'shiqlar unga qiziqmay bu qo'shiqligi. Hozir anaqa odamlar o'sha ayollarimiz etsa salovat qo'shig'im bilan chaqirishadi. Mana o'sha salovat qo'shig'i bilan boshlasinlar. Shu qo'shiqlarni yaxshi ko'raman degan ayollarimiz. Mana endi men aytib bosilib, uje menga unaqa qo'shiqlar ham jano emas. Menga qolsa aytaman-da xizmatlar borsam. Qani hammasini salovatlar aytsam, og'ir shu mana, lekin unaqa emas, to'y o'z nomi bilan, to'y deb baribir. Aytamiz, majburmiz qo'shiqlar aytishga, baribir. Lekin bitta narsa ham bor ekanki, ha deb og'ir qo'shiq, tushkunlik qo'shig'ini aytaversangiz ham shunga anoniz tushib ketib qolar ekan. Inson hayotda xursand bo'lib ham yashash kerak ekan. Insonlarga xursandchilik ham berishingiz kerak ekan.
faqat uni aytsangizam, faqat hali og'ir qo'shib, faqat anu qovursangizam, yig'lavursangizam bo'lmasa ekan, yig'lab qolar ekansiz dedi-ku. Hammasidan bo'lsin, eng muhimi xayrlisi bo'lsin. Dildor opam, endi siz ham mana men ham Dilfuza opam ham yoshmasmiz. Hayotda har xil o'nqir-cho'qirlarni ko'rdik. Yaxshi kunimiz bo'ldi, yomon kunimiz bo'ldi. Endi o'zingizga umumiy qilib ta'rif berganda, mana farzandlaringiz ham ulg'ayib qoldi. Dildora Niyozova oilada yaxshi onami? Yaxshi bekami yoki yaxshi kelinmi? Qaysi birini uddasidan chiqa oldi? Shu kungacha o'rgangan tajribam, tajribamdan kelib chiqadigan bo'lsam, hammasidan ozgina-ozgina. Yonida hammasi xatolar bilan dedi-ku. Endi uni vaqt ko'rsatadi, nimaga? Hali mani bolalarim yosh. Bolalarim katta bo'lsin. Voyaga yetsin, hayotda o'z yo'lini topsin. Topsa, hayotda bolalarim menga rahmat olib kelsa, demakki men bu hayotda yaxshi ona bo'lgan bo'laman. Turmush o'rtog'im mendan rozi bo'lsa, demakki men yaxshi rafiqa bo'lgan bo'laman. Hayot yo'lim keladigan bo'lsa, xalqqa duosini olib tursak, demakki xalqqa yaxshi san'atkor bo'laman. To'g'rimi? Yomon negativlarni qo'shmaganda, endi hozir ko'rasiz-ku. Turmush o'rtog'im ham norizo taraflari ham bo'lib turibdi. Xalqqa ham negativ ham anaqalar bo'lib turibdi. Hali bolalarim yosh, uni bilmayman. Bolalarim uchun hozir men eng zo'r onaman, chunki ularni ham aytganini qilishga harakat qilaman. Endi aytamanku, hayotda men bolalarimga aytaman-da. Hayotda o'z yo'llaringni topib, menga rahmat olib kelsalaring, demakki men yaxshi ona bo'lgan bo'laman. La'nat olib kelmasa, odamlardan faqat rahmat kelib, ota-onangga rahmat san tarbiya qilgan desa, mana menga siz ota-onangizga rahmat tarbiya bergan deb ota-onamni haqqiga duo qilsa, men xursand bo'laman ota-onam uchun. Demakki, ota-onamni menga bo'lgan ishonchini oqladim. Oqlashga harakat qilyapman. Ilohim oxirgacha shunaqa bo'lsin. Endi bu aytilgan video anaqalarga keladigan bo'lsa, u ham men o'ylaymanki, mening anaqam uchun emas. Nima deydi? Turmush o'rtog'im shu jahli chiqqandagi xatosi bo'lib qoldi-da. Lekin unaqa darajada men o'ylaymanki, orqamdan bir yomon gaplar chiqib, bir qo'pol negativ narsalar bo'lmagan bo'lmasin ilohim undan keyin. Bo'lmasin. Har bitta xonadonda yaxshi anular bo'lsin. Yomon gap chiqmasin, ayniqsa san'atkorlarimizda. Chunki bizlar xalqqa oynamizda, bizdan o'rnak oladi. Artist, baba artist desa, u og'ir. Men uchun eshitish og'ir. O'shaning uchun hamisha umr o'tib ketar ekan. Hayot shunaqa beshafqatda, hech narsa orqaga qaytara olmas ekansiz-da, qilgan xatolarimizni qilib qo'yar ekanmiz-u, keyin u xatoni orqaga qaytarib to'g'irlashga imkon bo'lmas ekan-da, shu xatolar bilan ketaverar ekanmiz, u bizga armon bo'lib qolar ekan. O'shaning uchun hamisha chiroyli, to'g'ri yashab, yaxshilik qilib yashash harakat qilsak, o'sha insonlar ham haqqiga duo qilib turadi. Qo'limizdan kelgancha. Yana aytaman, bar bandamiz xato qilamiz, xato qilmay ilojimiz yo'q. Ilk marta o'g'lingizni katta sahnaga olib chiqqaningizda, o'sha 3 yoshlaridami, 4 yoshlaridami olib chiqqaningizda aytgandingiz intervyuda, o'g'limi san'atga moyilligi bor, balki san'atkor bo'lar deb. Hozir ham fikrlar bor. Fikrlar o'zgarmadimi? Hozir ham. Men aytaman, sen artistsan deyman-da. Shunaqa ko'ynimni oladi. Bizga primoyda deb qolsam, o'g'li shu o'zidan bo'yi baland bo'lib ketibdi. Katta yigit bo'lib qolgan. Hozir ham san'atni yaxshi ko'radi. Meni ko'ynimni shu san'atkorlik bilan oladi-da. Uni aytganini qilmasligiz ham iloji yo'q-da. Men aytaman, qo'shimcha etib yaxshi ko'radi. San'atni yaxshi ko'radi, lekin yaxshi yo'lda bo'lsa, xalqqa kerakli bo'lsa, men roziman. Bo'lsa ilohim, qalbida shu orzu havasi bo'lsa, to'g'ri yo'lda bo'lsa, omadini bersin. Har bitta inson bizga haqqimiz yo'q desa, buni qilmaysan deyishga. Har bitta insonning orzu havaslari, niyatlari bo'ladi. O'zimiz shunga intilib, harakat qilib, kurashib yetdikmi, farzandlarimiz ham orzu havaslari bo'lsa, avvalo o'zlari harakat qilsin. Biz ota-ona bo'lib harakat qilamiz, avvalo iymoni but bo'lsin. Avvalambor. Undan keyin nima kasb tanlashdan qat'iy nazar, o'sha kasbidan to'g'ri yo'lda foydalansin, bizga rahmat olib kelsin. O'g'lingizga demak bunaqa munosabatdasiz. Muslimaxongach. Muslima qizim baxtli bo'lishini xohlayman. San'atkor bo'lishni emas. Yo'q, xohlamayman. Chunki buni mashaqqatini men ko'rganim uchun, ancha sog'liqlarimni yo'qotganim uchun men qizimni ravo ko'raman. Qizim baxtli ayol bo'lishini, oilada qizim hozirdan orzu havasi bor dizayner bo'ladi, xudo xolisi. Shunaqa rasmni chizadi, shunaqa ko'ynaklar chizadi. Oyim, men katta bo'lsam sizga bunaqa ko'ynak chizib tikib beraman. Meni katta atelyerlarim bo'ladi. Mana bola, hozirgi bola yoshligidan orzu havasi edi. Ilohim, qo'limizdan kelgancha, kuchimiz yetgancha avvalo Alloh qo'llasin. Biz ota-onalar
shularni niyatlar amalga oshishi uchun duo qilamiz, yordam beramiz. Tushunarli. Dildor opa, ayolini ham, erkakni ham pul buzadi deyishadi. Hammasi emas. Sizni buzdimi yo buzmadimi? O'zi nima deb o'ylaysiz mana? Bilmadim. Yo'q, ta'sir qildimi yo'qmi? Endi bilasizmi, pul qachon buzadi? Oson keyin pul buzadi. Insonga pul oson kelsa, u oson buzilib ketaveradi. Lekin siz uni mehnat qilib topsangiz, qiynalib topsangiz, o'sha pulingizni qadriga yetasiz. Uni xuda behuda isrof qilmaysiz. O'shani yaxshilikka sarflashga harakat qilasiz. De? Lekin meni fikrimcha bu tugap istori oson kelgan pul insonni oson yo'ldan chiqarib yuboradi. Lekin o'zi mehnat qilib topgan inson uni qadri ham bo'lmaydi. O'zi mehnat qilgan insonni lazim solsangiz, pulini qadriga ham yetadi, uni qanaqa ishlatishni ham biladi, qanaqa sarflashni ham biladi. Tushunarli. Ana shunaqa gap borki, dunyoda eng o'zgaruvchan narsa odamlarning munosabati deyishadi. Chunki bugun bunaqa bo'lsangiz, ularning munosabati boshqacha bo'ladi, ertaga sal boshqacharoq bo'lsangiz, yana munosabat o'zgaradi. Ya'ni aytmoqchimanki, pulingiz bo'lsa, bo'lmasa o'zgaradi. O'shuning uchun men hech qachon men har doim aytaman. Men qanday yursam, mana pulim bor, va bunaqam bor. O'zimni bemalol al, do'stlar orttirib olishga imkonim alhamdulillah yetarli. Lekin men xohlamayman. Men qo'rqaman. O'sha yo'ldan chiqib ketishdan qo'rqamanki, aytadiku, hamma narsa oxiri chiroyli bo'lsin. Sen shunaqa bo'lginki, seni qanaqaligingni hech kim bilmasin Allohdan boshqa deydi. To'g'risida? To'g'ri puli bor insonlar aytganingizdek, o'zini pulligi zo'r ko'rinadi, hamma yaxshi ko'rsatadi. Omad ketib qolgandan keyin o'sha yonida shuni zo'r ekan. Bu hayotning qonuni. Biz buni tan olishimiz kerak. Har bitta inson u men duo qilaman, mo'min musulmonning hammasi boy bo'lsin. Hamma boy bo'lsin. Mo'min musulmonlar boy bo'lish kerak. Ayniqsa erkaklar. Men islomiy erkaklarimizdan o'sha musulmon erkaklarining hammasi boy bo'lsin, shunda oilasi tinch bo'ladi. To'g'risida, bu gapingizga aytaman. Pul bor odamga hamma yopishadi. U o'zining xatosida, pulim bor deb hammani oldiga yiqqan odam, meni ham qurbim keladi. Hammani oldiga yig'ishga zo'r kiyim. Ko'z-ko'z qilishga. Kerak emas u narsa. U shuni hozirgi balki shu yashayotgani o'zi ham xatodir. O'shancha aytadi-ku, shunaqa yashaginki, boringda ham yo'g'ingda ham sen oldingda o'sha odamga ketmasin. Shunaqa yasha. Va bor deb bildirgandan keyin u insonlar ham nima keladi oldingizga? Sizdan manfaat kutib keladi. Manfaat kutadi, deyman bir. Shunda bitta narsa undirib olaman deb keladi. Haqiqiy do'st shunaqa kelmaydi. Haqiqiy do'st siz oddiy bo'lsangiz ham yoningizda turadi. Oddiy bo'lsangiz ham. O'sha oddiyligingizni yo'qotmasangiz, hammasi yaxshi bo'ladi. Birda yashayverasiz, ketganiga ham, kelganiga ham siqilmaysiz. Yana aytaman. Mehnat qilib topgan insonni hech qachon pul buzmaydi. Avvalo iymoni bor insonni. Iymoni bor insonni pul buzmaydi. Oson kelgan pul oson ketadi deydi-ku. Bunaqalarni ko'pini ko'rganmiz. Boy bo'ladi, zo'r bo'ladi, oldi rassi yashaydi, ona qiladi. Birdan omad ketganda kasal bo'lib qolgan insonlarni ham ko'rganmiz. Bir deb o'ylaylik, bormizchi? Boymizmi, milliarder bo'lib ketamizmi? Kerak emas uni kimlarga maqtanishimiz. Mazza qil yasha o'zing, bildirma. Zo'r yasha bo'ldi. Hammaga ma'no qilish shart emas. To'g'risida? Dildor opa, sizga xiyonat qilgan do'stlar ham bo'lganmi? Agar qanaqadir og'ir xiyonat ko'rmaganingizda, siz bunaqa fikrga kelmagan bo'lardingiz. Juda qattiq xiyonat bo'lgan. Aynan o'zim yaqin o'rtog'imni o'shaning uchun ham aytaman. Aynan nima bo'lgan? Endi u narsa aytolmanku. Bu narsa mening sirim, oilaviy sirimiz bu. Unaqa do'stlardan, unaqa dugonadan Xudo o'zi asrasin. Hamisha oldimizda aytolmanku, siz inson qalbini, lekin asraguvchi Alloh ekan. Alloh asrayman desa, aytadiku, butun dunyosiga dushman bo'lsa, lekin Xudo siz asrayman desa, hech kim ishasa qolmas ekan. Alloh baribir asrar ekan. To'g'ri, ozgina qiynalasiz. Lekin asraguvchi aytadiku, Alloh. Ishonishimiz kerak bo'ldi, boshqa hech narsa deyolmayman. Hamma narsaga biz borimizga ham, yo'g'imizga ham shukr qila olsakkina haqiqiy mo'min musulmon bo'lamiz. Borida, zo'r yo'g'ida donisa, unda qanaqa qilib? Yo'q. Bor ekan, berayotgan ekan, alhamdulillah Xudoga shukr. Chiroyli yashayapmizmi? Alhamdulillah Xudoga shukr. Yana aytaman, har bitta insonni topgan pulini hisoblamaydi. U nimaga ishlatyapti, nima qilyapti, uni Alloh biladi, o'zi biladi-da. Xulosa chiqarib, noto'g'ri fikrga kelayotgan insonlarga shu gapni aytaman. Hech qachon insonni bilmasdan negativ gapirmanglar. Gunohga botmanglar deydi-yu. Gunohda insonsdan g'ibat qilib, unaqa edi, bunaqa edi deyishimiz goh paytda o'zimda ham bo'ladi. Shu narsadan, o'shaning uchun ham men aytaman, ayollardan xo'ja nima aytadi, sen narroq bo'lsan, qo'shilma deydi. Bilib bilmay gapirasan, o'zing yeb o'tirasan keyin. Kam gapirib, o'zimizni yo'limizda chiroyli davom etib, rizqimizni topib, chiroyli yashayib bo'ldi.
Hiç kim geçen biri değildi. Ata-aneden başka dost bu mıydı? Ata-aneniz en yakın dostiyiz. Evvela yaratken Allah, ata-aneniz. Başka hiç kim bilmedim. Yine bilmedim. Dildar opa bizdan kuzatib turgan ayollarni xayoldan o'tishi mumkin. Endi Dildorani yozib, hashamatli uyda yashaydi, hamma narsasi bor, mashinasi bor, ano moddiy ehtiyojini qondira oladi bemalol deyishligi mumkin. Lekin ozgina to'xtalib o'tishingizni juda ham xohlardim. Bu narsalar avval ham sizda bo'lmagan. Siz endi erishyapsiz ularga. Endi erishdingiz. Mana domda turardim-ku. Ha, ikki xonali domda, adashmasam, Kosmonavtlar metrosida. Bizi men tanilgan paytim turmush qurganman, ota-onam endi nima desam, men o'zim osha haydashim bilmaganman de. Ota-onam olib berganmi, turmush o'rtog'im o'zi ishlardi, ustachilik bilan shug'ullanardi. Taksida yurardim. Meni butun O'zbekiston tanirdi. Men turmush qurib, taksida yurganman. Xo'jayinim jahli chiqardiki, nimaga biz taksida yurasan? Mayli, men yuraveraman. Lekin sen O'zbekiston taniydi. Sen taksida yurmagin. Desa adasi qo'yavering. Hali shunaqa davrlar keladi, uylarimiz bo'ladi, mor gaplashib, er-xotin orzu havasla qilib kelar deydi. Balki shu mevasidir. Sabr qilganim mevasidir balki. Men yo'q, men bunaqa moshlida yurishim kerak. Men butun O'zbekiston taniydi demaganman. Hamisha boriga qanoat qilgan, ota-onamga quloq solganman. Ota-onamni mana yillar o'tdi, hamma sinovlardan o'tib kelib, mana uchastkamiz ham bor. Xohlagan mashinamni men olayman, alhamdulillah xudo. Bu rizq Allohdan. Bermasa aytadiki, million puling bo'lsin, baraka bo'lmasa, hech narsa bo'lmaydi. Shunaqa insonlarni eshitganman, mana shunaqa bir tanishlarim bor. Bir kunda bankrot bo'lgan insonlar bor. Bir kunda milliarder insonlar bir kunda bankrot bo'lgan eshitganman. Baraka bersin. Men aytaman, bir sin bo'lsa ham barakasi. Mana hamma narsa alhamdulillah mana. Eng muhimi tani jonimiz sog'ligi. Mana uchastka niyat qildik. Uchastkamiz ham bor. Alhamdulillah. Mayli katta. Men o'zim shu uchastkaga ham qiziqmaganman. Qiziqmaganman. Lekin mana yoshim o'tib, shu uylarda to'y qilaylik, chiroyli yashaylik. Bolalarim to'yini qilib, bolalarim rohatini ko'rib qaraganda turmush o'rtog'im bilan shu hovlida, shu kalavatlarda mazza qilib gaplashib, choy ichib o'tiring. Mana shu baxt-da. Baxt nima o'zi? Baxt bu million pulda emas. To'g'risi-da. Agar shunda bo'lganda men hozir butunlay boshqacha yashagan bo'lardim. Agar shu baxt pulda bo'lganda men hozir men bunaqa yashamasdim. Men butunlay boshqacha yashayotgan bo'lardim. Baxt pulda emas, baxt boylikda emas. Baxt bu ovqatda ham, masalan, bir xil boy zo'r stolida o'tirib ovqat yeyapti, zo'r narsalar unda emas. Baxt tinchlik, xotirjamlik. Ikki xona uyda o'tiring, tinch bo'ling. Joningiz sog' bo'lsin. Halovat bo'lsin, halovatingiz bo'lsin. To'g'ri, menga hozir qilishadi, men aytaman. Men ham o'zim yarashi gapirish oson deyishadi, mana shu gaplar ko'ngilga tiyadi. Sizlarga gapirish osonda, sizlarda hamma narsa bor, shuning uchun osongina hal qilib olsalar. To'g'ri, bizga Alloh berdi, bor, mehnat qilgan insonlar bor. Topolmayotgan, shu narsa erishmayotganlar bor. Bu endi bu Allohning taqdiri. Biz hammasiga shukr qilib, sabr qilib, so'ravursak, aytadi-yu, men taqillab turardim-da eshikni. Tepani eshikni taqillab turardim. Xavas qilganman. Mana shu uyimda, domda turgan paytlarim to'g'ri qo'shnim boy bo'lganda endi. Turmush o'rtog'im ishga ketardi. Yo'q, men turmush qurmagan paytim bo'lgan. Qiz bola paytim edi. Kuzatib o'sha er-xotinlarni qilayotgan ishlarini, bir-birini qo'llab-quvvatlab, uylarini tozalayotganlarini, uylariga narsa olib kelayotganlar, mashina olganlarini ko'rib havas qilardim. Shu glazokdan qarab, voy, mana o'sha hayotim bo'lsa, voy, ikkala uyga karavat olib kelyapti bolalarga havas qilib, o'sha yerda soatlab qolib ketardim glazok tagida. Ularni hayotiga havas qilibdi. Hasad emas, havas qilib. Shu san'atkorlar Yulduz opa sahnaga chiqsa, xayolan shu sahnada turardim. Xayolan. Lekin qarangki, yurakdan o'tganda shu narsa. Xayoldan qattim o'tsa, so'raversangiz hech gap emas ekan. Faqat so'ravurish kerak. Uni so'radim, bo'lmayapti-ku deydi-yu. Unaqa emas. Kerak bo'lsa haligacha men so'rayman. Haligacha ham so'rayman. Alloh menga rizq ber, faqat halol qilib ber. Barakotli qilib ber. Chiroyli yashaylik. Faqat shu ikki dunyomiz uchun bizga yaxshilik olib kelsin bu. Agar bu xayrsiz bo'lsa, men roziman. Biz hamma narsaga rozi bo'lishim uchun dunyo o'tib ketadi. Dunyo 3 kunlik. Ha, aytaman-ku. Men uchun kun qanaqa o'tyapti, men bilmayman. O'shaning uchun har bitta kunimizga shukr qilib, chiroyli yashab o'taylik. O'sha umr daftarimiz, hali men shunaqa yaxshilikka o'tganman-ku. Orqaga bunday qaraganimizda qalbimiz ani o'rtanmasin. Xursand bo'l, dedi. Orqaga qaraganda kulib qo'yaylik. Siqilmaylik, shunaqa bo'lgan hayot. Ertib, hozir mana san'at o'sha aktrisalarimizni ko'rib qolaman-da. YouTube'da, internetda. Voy, shunaqa qarib umr o'tib ketar ekan-a, deysiz. O'zimdek odamman. O'zingizga bilmas ekan, qalb qaramas ekan.
Lekin videolarda ko'raman, ancha yosh qatta bo'lib qopti deydi. Ancha qarib qolmadi deydi. Umr o'tadi. Mingta o'zimizga bir tonna narsani yuzimizga suraylik. Zo'r kiyimni kiyaylik, zo'r bo'laylik. Vaqt o'zinikini olar ekan. Bu chiroyli kiyimlar hammasi o'tib ketar ekan, lekin qalb go'zalligi biz bilan abadiy. Bu dunyoda ham, u dunyoda ham bizga hamroh bo'lsin. Qalb go'zalligi. Dildirib, avvalgi intervyularingizda men aniq eslayman, fobiyangiz bormi yoki nima uchun mashina haydamaysiz degan savolga, "Mani fobiyam bor, mashina ruliga o'tirishga qo'rqaman" derdingiz. Uni demak, siri boshqa yoqda ekan-da, qandaydir bir moddiy imkoniyatingiz yetmagan ekan-da. Yo, moddiy imkoniyatim bo'lgan. Men ota-onamga quloq solardim. Men bitta narsani aytaman. Men shunda ishlab kelardim, pulimni ota-onamga berardim. Qiz bola paytim. Turmush qurganimdan keyin ham ota-onam qo'lida pul turgan, men o'zimcha pulni sarflamasdim. Ota-onamdan so'rab qilar, lekin ota-onam meni xohlashmasdi. Pul bizadi qizimmi deb, ular meni anaqamga, "Yo, sen yashab turur, vaqt soat keladi, hammasi bo'ladi" deb menga shunaqa deyishardi. Demas qilardim. Mana bunaqa mashina mingim keladi, palonchi san'atkor bunaqa minyapti, meni ham xohishim bor degan narsa menda ham bo'lgan, to'polonlar qilardim. Lekin ota-onam qattiq turishgan, "Yo'q qizim, hamma narsa vaqt soati bor" deb qo'rqishgan edi, bizilib ketmasin. Bu turmush qurdi, hayoti chiroyli bo'lsa, vaqt soat keladi, hamma narsa ham bo'ladi derdi otam. Mana hozir mashina ham menaman, alhamdulillah holiga mashina ham minaman. Minib yuribman. Xudoga beada shukrlar bo'lsa, fobiyam menishga qo'rqaman deganman. Islomiy bu gapim, lekin rosa yaxshi ko'raman. Tek chiqib ketgan ekansiz. Lekin juda ham yaxshi ko'raman mashina minishni, xarid qilishni, magazinlarga borib, bolalarimga narsa olishni, bolalarim bilan aylanishni. Hamma ayollar qatori. Hamma ayollar orzusi, bola. Shu orzularni menga Alloh berdi. Men buni bolaligimdan so'radim. So'radim, bergan yaratgan, bergan Allohimga shukronalar bo'lsin. Berdi niyatlarimni. Hamma narsa qanday orzu qilgan bo'lsam, shundoq berdi. Lekin hammasiga qiyinchilik bilan keldi hammasi. Sog'lig'imi to'g'ri mazasi yo'q, lekin men baribir shukr qilaman. Ko'zim ko'rib turibdi. Xira bo'lsa ham. Alhamdulillah. Yo, yo, yo. Goh paytda shu bo'ladi insonda har xil. Yosh o'tyapti baribir. Lekin baribir qarqmasiga, yevatganimga, ko'rib turganimga, yurib turganimga, jonim urib turganiga alhamdulillah shukr qilaman. To'g'risida nima so'rasam berdi Xudoimga, behisob shukrlar bo'lsin. Shu bilan birga eng katta boyligim avvalo ota-onam, umrlari uzoq bo'lsin, farzandlarim, oilam. Oilada birinchi navbatda bu mol dunyoingiz ham oilangiz bo'lsa, baxtli bo'lsangiz tatiydi. Oilangiz notinch bo'lsa, bolalaringiz kasal bo'lsa, oilangizda ani xotirjamlik bo'lmasa, hammasi bir tin. Ayol kishi qachonki erkak mas'uliyatini zimmasiga olsa, nafosatini va er oldidagi qadrini yo'qotadi deb aytadi. To'ppa to'g'ri. Biz ayollar turmush o'rtoqlarimizga aytadiku, erkak ana bo'lsa, ayol bo'yin deydi-da. Bo'yin erkak bosh, ayol bo'yin. Ayol bo'yin deydi-da. Biz ayollar hamma narsani harakat qilamiz, yaxshi yashaymiz keladi. Bu tabiiy holatda. Hamma ayollar endi hamma sharoiti menga o'xshagan emas-ku. Hamma sharoiti hamma birdek boy emas-da. Ayollar xohlaydi bolalari birodan kam bo'lsa, o'zi charchab, pul topib, qiynalib pul topganda o'zi bilmagan holatda hayotda ali ustun bo'lib qoladi eridan-da. Erkaklarimiz hamma erkak ham birdek, "Yo, men shunaqa qilaman." Qattiq bir xil erkaklar bor, juda ham ko'yni bosh bo'ladi. Tez mashmali ayolim pul topadi degan anaqaga ana bo'ladi. Lekin biz shu narsaga ishonch nima shunaqa boy etdim-ku. Musulmon erkaklar boy bo'lsin. Ana shunda ayollari ayoliga hamma sharoit qilgandan keyin ayollar ham shu turmush o'rtog'iga bo'ysinadi. Hayotni ko'ryapsiz, kun sayin rivojlanib ketyapti. Birovdan bolam kam bo'lmasin deydi ayollar bechora, ishlashga harakat qiladi. Men ularni ham qoralamayman. Qoralamayman. Bilmagan holatda xato qiladi, lekin ko'p ayollar bilan gaplashganimda men o'zimni xatoyim. Men o'zim shunaqa pul topdim deb mashina qilib, oxir oqibatda erim ikkinchi darajaga tushib qoldi deydi. Unaqa bo'lmasin. Hamisha hayotda erkak ustun bo'lsin. Manman degan ayolga ham, manman degan ayolga ham erkak ustun bo'lishi muhim. Erim ustun bo'lsin deydi. Men ko'p ayollar psixologiyasini ko'rib, eshitib, gaplashib, o'sha hayotdan davolnik o'xshaydi, o'zi pul topyapti, zo'r yashayapti-da, lekin hayotdan baxtsiz. Nimaga? Eridan noliydi. Yo'q, shu narsaga vaholanki o'zimiz sababchiligimizni, o'zimiz sabab bo'lib qolganimizni tan olgimiz kelmaydi-da. O'sha ustun bo'lib qolgandan keyin bilib-bilmay erim ko'taryapti deb og'ir gaplarni gapirib qo'yamiz. Bilib-bilmay. Qanchalik gunohga botishimizni
o'zimiz bilmay qolamiz. O'shaning uchun avvalo hammamizga Alloh insof bersin, ayniqsa ayollarga. Ayolning iffati, nozikligi, ayolning o'rni uni ayolligida, ojizaligida. Dildor opa, erkak yillar davomida o'zgarmasa-chi? Uni biz hech narsa deya olmaymiz. Hech kim taqdir. Demak, ayol ko'nish kerak. Uni aytamanku, men hech bir ayolga oson tutmayman, erkakga ham. Hamma erkakni Alloh yaratadi. Uni biz bilmaymiz. Yana aytaman, baribir qaysidir ma'noda biz ayollar ham sababchi bo'lib qolamiz. Oshaqa bo'lishi. Lekin men aytamanku, erkaklarning ham hammasi birdek emas. Yo'q, men ustun, men erkaklik deyman, qattiq turing. Men shogirdlarimga ham aytaman. Men Sarvnoz bo'yi gapirib o'tdingiz. Sarvnoz o'sha Zafar men sinim deb bo'lib ketgan Sarvnoz juda ham yaxshi ko'raman. Juda ham yaxshi qiz. Juda ham o'sha aytadi-da, sizga rahmat shu ona qilganingizga keladi. Unaqa turmush o'rtog'ingmi? Shunga rozi bo'ldingmi? Aytganini qil. Aytganini qilgan. Muzaffarga ham aytaman, sal qattiqroq bo'ling. Nega u nima naqa deyapti deya desa, qattiq o'rganing mana latmakasdan. Bu inson bir-biriga sababdi. Men aytaman-da, Sarvnoz, sen xo'p, mayli aytganingni qildirging kelyapti, sen shu xolavassan. Lekin ertaga o'zingga yoqmay qolsa shu hayoting, nima qilasan keyin? Sen mana hozir turmush o'rtog'ini ko'ziga qaraydi, aytgan baxtli bo'lsin. Qandoq baxtli bo'lsa inson shunaqa yashashga haqli. Lekin aytamanku, ayol ayoligicha qolsin. U prezident bo'ladimi, milliarder, millioner bo'ladimi, ayolligimizcha qolaylik. O'sha hayomiz bilan o'sha nozikligimizni saqlab qolaylik. Go'da menda ham bor. Ha, deb gapirib ketib qolaman, keyin esimga tushib qoladi. Ey, men ayolman ku, bosh so'ramadim, bor-ku. Bandamiz, xato qilamiz. Tushunarli. Dildor opa, mana siz bilan ancha suhbatlashdik. Hali o'zimga shaxsan men o'zimga kerakli bo'lgan juda ko'p ma'lumotlarni oldim. O'ylaymanki, bizni ko'rayotgan minglab tomoshabinlar ham o'zlariga tegishli xulosani olishadi. Bundan keyingi faoliyat qanday kechadi? Qanday yangiliklar bo'ladi? Yo, buni bilmayman. O'zim ham bilmayman, nima bo'lishini ertaga. Nima peshda yozgan bo'lsa, shuni ko'rib ketaveramiz. Aytamanku, oldingidek sahnada yomotgan joyim yo'q. Imkon kuchim yetgan qadar chiroyli qo'shiqlarni yaqin kunlarda ona haqida qo'shiq chiqaraman, xudo xolisa. Juda ham chiroyli onalarimiz uchun qo'shiq yozdim, xudo xolisa. Xiyonat haqida yozdim, mana shu ayollarimizni. Ko'p, men aytamanku, juda ham ayollarimiz bilan gaplashishni yaxshi ko'raman. O'sha ayol nolasi degan ko'p ayollarimizning fikrlarini inobatga olgan holatda qo'shiq yozganmiz. Dugona jonlar degan qo'shiqlar yaqin kunlarda shu siqilganimda yonimda menga azgin dalda bo'lgan dugonalarim bor bo'lsin. Xullas, ijod qilaman, xudo xolisa qancha qilaman o'zim ham bilmayman. Kuchim yetkunga qadar, Alloh nasib qilganga qadar ijod qilaman. Undan keyin oyog'ini yaratgan o'zi biladi, men ham bilmayman. Umringiz uzoq bo'lsin, farzandlaringizni baxtiga, oila a'zolaringizni baxtiga, sizni baxtingizga ular ham sog' bo'lsin. Ilohim, eng muhimi tinch bo'linglar. Tinch bo'ling. Nima ki niyat qilgan bo'lsangiz, niyatlaringiz amalga oshsin. Suhbatimiz so'ngida muxlislaringizga tilaklaringiz. Birinchi tilagim hammaga aytaman, tinchlik. Tan sihatli, xotirjamli, undan keyin nimaiki qalbingizda so'rayotgan bo'lsanglar, Alloh bersin. Lekin eng muhimi birinchisi tinchlik, xotirjamlik. Qalb xotirjamligi bo'lsa, hammasi bo'ladi. Yurt tinch bo'lsin, hamma oila tinch bo'lsin, ayollar baxtli bo'lsin, farzandlarimiz yaxshi kamolga yetsin, bizga rahmat olib keladigan yaxshi insonlar bo'lsin. Men tilagim, qalbimda hamma tilagim, yaxshi tilaklarim mana shu meni ko'rib turgan jamiki insonlarimiz uchun. Ilohim, salomat bo'ling, dildor. Sog' bo'ling. Sizga kattakon rahmat. Rahmat, kattakon yigitlar.